bizda sanjar nazar mehmonimiza oldiga kelganini yemoq va og'ziga kelganini gapirmoq. Maktabda men Navoiyni yomon ko'rib qolganman. Chunki yo bizda bunga majburlashardi yoki u juda qiyin edi. Biz hamsani soddalashtirgan variantini chiqardik. O'rtacha amerikalik bilan o'rtacha o'zbekni bir-biridan farqi yo'q. Inson o'ladi deydi, g'oyalar esa yo'q. O'zbeklar turk kitoblari uchun eng qimmat narx to'lashadi. Sensura bilan nima bo'ladi? Mana fahshning targ'ibi nima ekanligini tushunib olish kerak-da. Shaxsiy rivojlanish va biznes haqida kitoblar bu yaxshi deb hisoblaysizmi? Ma'nolarini topadi. Masalan, Ilchin Safarli degan yozuvchi bor. Klassika hech qachon o'lmaydi degan fikr bor. Ha, klassiklarning baxti ularning o'lib ketganligidadir. Faxriy Ora Kerov parfi. Bizda Sanjar Nazar mehmonimiza taniqli adabiyotshunos, noshir, Akadem Nashr nashriyotining asoschisi. Kelganingiz uchun katta rahmat. Vaqtingizni ajratib, assalomu alaykum. Aka, bugun siz bilan endi mana masalan men yaqinda Quvonchdan so'rudim. Chunki Quvonch ham kitoblarni tarjimasi bilan shug'ullanadi. O'zim ham qiziqib qoldim-da, shu nashriyot ochsammikan bir kuni deb qanaqadir nima deydi maqsadim paydo bo'lib qoluvdi, chunki menga ham bu narsa qiziq. Shu uchun nimalar kerak, jamoada kimlar bo'lish kerak, nimalar qilishni bilish kerak, kim nima bilan shug'ullanish kerak deb so'ragandi. Quvoncham haligi shu mexanizmi bir odam bo'lgani uchun butun taassurotni bera olmagan menga bu haqida. Shunga siz boshida aytib bersangiz, mana masalan nashriyot ishlash uchun to'liq kitoblarni bemalol chiqarish uchun tarjima qilish uchun kimlar kerak, jamoada kimlar ishlaydi? Xo'p, texnik tomonini gapiradigan bo'lsangiz, yaxshi muharriringiz bo'lishi kerak. O'zbek tilini yaxshi biladigan, tilni ichidan his qiladigan odam bo'lishi kerak, chunki til bilan ishlaydi. Bevosita o'sha xuddi kulol soponli loydan chiroyli idish yasay deganda so'zlarni yig'indisidan hattoki ma'no beradigan kimdir to'laqonli matn deb hisoblaydigan so'zlarni yig'indisidan u asar yaratishga xizmat qiladi muharrir. Ya'ni talab shu darajada muharrir bu oddiy o'zbek filologiyasi fakultetini tamomlagan grammatikadan xabardor odam degani emas hali. Va unga yordamchi muharrir kerak bo'ladi. Keyin musahhih kerak bo'ladi. Musahhih bu matnni imlo va ishorat punktuatsiya qoidalarini yaxshi biladigan, shuni to'g'rilab chiqadigan odam bo'ladi. Hozir bu jarayon ancha yengillashyapti. Bir qismini o'sha sun'iy idrok o'zini zimmasiga olishni boshladi. Bizda ham va nihoyat shu yildan paydo bo'lishni boshladi bu narsa. Shu paytgacha ham bor edi, onlayn yoki Microsoft Word dasturida qilinardi. Hozir kitob sahifalari degan InDesign degan dastur bor, o'shani o'zida ham tekshiradi. Xo'p. Keyin texnik redaktor kerak bo'ladi. Texnik redaktor bu kitobni bichimi yozuvni qanaqa joylash, matn qanaqa joylashuvi, hoshiya qanaqa qanchalik qolishi kerak va qaysi qog'ozga bu pecha bosiladi, shularni hal qiladigan odam. Qo'pol tushuntirganda va bitta rassom kerak bo'ladi, rassom dizayner kerak bo'ladi muqova uchun. Endi buni agar siz jiddiy nashriyot ochyapsiz deb qabul qilsak, buni hammasini sizni shtat jadvalingizda bo'lishi shart emas. Misol uchun dizayner bilan, muqova dizayneri bilan o'sha tashqaridan hamkorlik qilsangiz bo'ladi, outsourcing qilsangiz bo'ladi bu narsani. Lekin bosh muharrir bilan bunaqa qila olmaysiz. Bosh muharrir doimiy asosiy o'tirib, kitob uchun javobgar qaysidir ma'noda bosh muharrir bo'ladi. Xo'p, keyin qolgani hamma o'sha biznes tilidagi iqtisodchi, hisobchi kerak bo'ladi, buxgalter kerak bo'ladi. Shular bilan go'yoki nashriyot ochib yurgizish mumkin shaklan. Ya'ni jami nechta odam taxminan? 10ga yaqin odam kerak bo'ladi agar to'laqonli nashriyot qilaman deb bitta yo'nalishda ish boshlayman desangiz. O'zi
yaxshi nashriyotlarda, orzudagi nashriyotlarda, O'zbekistonda unaqasi yo'q deylik. Ideal yoki idealga yaqin nashriyotlarda yuzlab odamlar ishlashi kerak. Yuzlab odamlar ishlashi kerak. Chunki matnni tahriri, misol uchun tarixiy yo'nalishdagi matn tahriri adabiy yo'nalishdagi matn tahriridan farq qiladi. Yoki matematikani o'zini muharriri bo'ladi. Bu misol O'zbekiston nashriyotida, davlat nashriyotlarida bizda shunaqa bo'lardi. Hamma fanlarni o'zini bo'limi bo'lardi, yo'nalishlarni o'zini bo'limi bo'lardi. Bu to'g'ri bo'ladi, o'shanda mukammal kitob paydo bo'ladi. Lekin bizda qanaqa? Bugun bitta odamdan iborat nashriyotlar bor O'zbekistonda. Bitta odam, bitta kitob o'qimagan odam. Lekin shu joyda pul qilish mumkin deb qiziqish bor, davlatda qaysidir dasturlari bor. Shuni qaysidir ma'noda o'zi uchun ishlataman, moliya jihatdan ishlataman deb o'ziga ishongan odam nashriyot ochib turg'izyapti. Shuning uchun bu kitob bozoriga tushsangiz, shundoq qalqib chiqib. Mana O'zbekiston kitob bozorida taxmin qilib olsak-da, masalan, kitoblar necha foizi shu yaxshilab ishlangan kitoblar, kitoblar necha foizi mana shunaqa bitta odamdan iborat nashriyot orqali chiqarilgan? Bu juda qiyin savol, aniqlik talab qiladi-da. Endi buni haqiqat deb qabul qilmasangiz, agar shu bugun meni didimga qo'yib bersangiz, ko'z tashlasangiz-da. Bir 5% kitob yaxshi kitob, sifatli kitob deb 5% chunki misol tarjima adabiyotlarini ichida ham xuddi shunaqa bir 5% o'qisang bo'ladi, asliyatini izlama yoki o'zing biladigan boshqa tildagi shaklini versiyasini izlama, shu kitobni o'qi, o'zbek tiliga tarjima qilingan deb tavsiya qiladiganingiz ham 5% va boshqa kitoblarda ham afsuski shu. Mana masalan nashriyotda qaysi kitobni tarjima qilishni hal qiladigan odam bormi? Ya'ni masalan auditoriyaga qarab turib, odamlar nima o'qiyotganligiga qarab turib, tak bu safar masalan men bu kitobni olib tarjima qilsak, odamlarga yoqsa kerak, odamlar o'qisa kerak deb hal qiladigan odam bormi? Yo'q, shu yerda bir bahsli jihat bor, bahsli nuqta bor. Yaxshi nashriyot auditoriyaga moslab kitob chiqarmaslik kerak. Bu gapni oldin ham aytganman, boshqa suhbatlarda ham aytganman. Chunki ommani didi bar bu ommani didi. Va u ko'pincha butunlay yaroqsiz deya olmaysiz, behurmat qila olmaysiz, lekin ommaviy did endi. Misol uchun agar odamlarga qo'yib bersangiz, ya'ni kitob bozoriga qo'yib bersangiz, bozorni stixiyasiga tashlab qo'yadigan bo'lsangiz, Borges hech qachon tarjima qilmaslik kerak. Chunki juda ham xos tanlangan o'quvchisi bor uni. Lekin Borges tarjima qilmasdan siz orzudagi O'zbekiston bo'la olmaysiz. O'zingiz xohlagan intellektual xos qatlamga ega bo'la olmaysiz. Siz Borges tafakkurini o'zbekcha jarangidan oladigan samaralarni ololmaysiz hech qachon. Bu degani siz boshqalardan Borgesni o'qigan, Borgesni hazm qilgan, o'zini tilida Borgesni gapirtirganlardan farqli bo'lib qolasiz. Farqi ya'ni quyiroq, pastroq bo'lib qolaverasiz. Shunchalik. Endi o'zi har bir nashriyotda foyda yuqorida, orqasida noshir turish kerak. Noshir bu shaxs bo'lish kerak. Biznesmen bo'lish kerak emas. Tadbirkor bo'lish kerak emas. Ha. Unda tadbirkorlik qirralari ham bo'lish kerak. Tadbirkorlik jihatlari ham bo'lish kerak. Bo'lmasa bozorda yashab qola olmaysiz. Lekin yordamchi sifatda. Ha, yordamchi sifatda, lekin asosiy nima bo'lmasligi kerak. O'zi kitob biznesiga ta'rif beriladigan bo'lsa, kitob biznesi nima desangiz, biznesmi bu desangiz, men javob bergan bo'lardim. Bu san'at, sanoat va biznes kesishgan nuqtada barpo bo'lgan bitta soha. Mutlaqo san'atni unsurlari bor bu yerda. Siz san'atkor bo'lishingiz kerak, didingiz bo'lishi kerak, san'atni qadrlay bilishingiz kerak. Mutlaqo sanoatni o'sha
kitobni to'g'ri pichat qilish uchun boshqa-boshqa ko'nikmalaringiz bo'lishi kerak sizni va tadbirkorligingiz ham bo'lishi kerak. Kimdadir qaysidir jihat rivojlangan bo'ladi. Bu o'zbek kitob olamida ham ko'rinib turadi. Misol uchun qaysidir nashriyot yaxshi sota olmaydi kitoblarini. Lekin yaxshi kitob chiqadi, sevilishi mumkin. Misol, men o'zimiz haqimizda akademik nashr haqida bemor shunaqa deya olaman. Biz kitob sotishni yaxshi bilmaymiz. Ko'pchilik e'tiroz aytishadi. Tan olamiz uni. Yaxshi kitob chiqaza olamizmi desangiz, balki. Yaxshi kitob chiqaza olarmiz. Ko'pincha bizga o'sha maqtov so'zlarini eshitamiz. Ya kitoblar yaxshi, o'sha mundarija tanlanayotgan mualliflarning xilma-xilligi yaxshi, saviya darajasidan balki to'g'ri mualliflarni tanlay olarmiz. Lekin ularni to'g'ri sota olmaymiz. Lekin endi chiqazgan kitobini aniq ko'cha tilida aytganda uchirib sota oladigan nashrlar ham bor. A mana sizni shaxsiy fikrlashingiz bo'yicha kitoblarni yaxshi sotish uchun nima qilish kerak o'zi? Ya'ni qanaqa sxema, texnikalarni ishlatish kerakki, odamlar mana shu kitobga qiziqib sotib olish kerak uni. Bu yerda ham istalgan mahsulotga bo'lganidek to'g'ri marketing strategiyasi kerak bo'ladi. Bozorga to'g'ri taqdim eta olish kerak bo'ladi va sizning xaridoringiz, sizning auditoriyangiz ham muhim. Shu joyda siz juda katta to'sqinlikka duch kelasiz. Boshqa mahsulotlardan kitob keskin ajralib ketadi va kitob sohasi biznes emasligi ko'rinib qoladi shunday yaqqol. Yaxshi kitobni auditoriyasi keng emas. Misol uchun bugun bu sovg'a sifatida Xulio Kortasarning ishg'ol qilingan uy degan kitobini olib keldim. Hikoyalar to'plami. Va quvonch ko'rib Kortasar chiqdimi? Dedilar, o'zbek tilida chiqdimi? Lekin Kortasar o'zbek tilida o'quvchisi nechta degan savolni bersangiz, potensial o'quvchisi olib o'qish mumkin bo'lgan o'quvchisi ko'p emasda. Dunyoda nechta desangiz, dunyoda ham ko'p emas. Kuni kecha ham yozuvchi, ham adabiyotshunos akamiz, do'stimiz Ulug'bek hamdan bitta ijtimoiy tarmoqda post qo'ydilar, maqola. To'laqonli maqola shaklidagi post, balki kim ko'z tushgan bo'lsa, Kuk Jigulizm davri deb ta'rif berdilar. Olmoniyaliklar kelishibdi. Olmoniyaliklardan so'rashganda qanaqa kitobga munosabat, qanaqa adabiyot, qanaqa so'rashsa jiddiy o'sha intellektual elitar adabiyotga talab kam deyishgan. Ya'ni butun dunyoda kam. Va bu o'ta tabiiy holat. O'ylaymanki, har doim o'zi shunaqa bo'lgan shekilli, shunaqa tendensiya bo'lgan shekilli, shunchaki saqlanib kelyapti. Ya'ni bir xilda mana shunaqa fikrga kelamanki, intellektual qatlam proporsiya bo'yicha har doim baribir kamroq bo'ladi. Butun aholiga qaraganda va masalan mana bunaqa hype ega emas, mashhur bo'lmagan qandaydir asarlarni, kitoblarni yoki hattoki filmlarni tinglaydigan auditoriya ham har doim proporsiyasi kichkina bo'ladi shekilli va bu ya'ni yillar asarlar mobaynida saqlanib kelayotgan tendensiya shekilli. Juda kam bo'ladi. Hozir bitta oldin aytilgan fikr yana bir takrorlab ketay. Buni bir 20 yil oldin maqolamda ishlatgan edim. O'rtacha amerikalik bilan o'rtacha o'zbekni bir-biridan farqi yo'q. Dunyo qarash jihatdan, tafakkur kengligi jihatdan, hokazo o'shib aqliy salohiyat va hokazo tomonlardan farqi yo'q. Juda to'g'ri. Lekin amerikalik mutaxassis va o'zbek mutaxassisini, amerikalik xos va o'zbek xosini bir-biridan farqi bor. Ya'ni Amerika adabiyotshunosi o'zbek adabiyotshunosidan balandroq. Amerika yozuvchisi o'zbek yozuvchisidan balandroq. Boshqa sohalarda ham xuddi shunaqa. Bu shuni hisobiga mamlakatlar rivojlanadi. Buni o'sha formulasini aytganman. Agar 20 ta vagondan iborat poyezd ketayotgan bo'lsa, uzunligini tasavvur qiling. 20 ta vagon hech qanaqa ahamiyatga ega emas. Poyezdni harakatlanishi tezligi va hokazolariga ahamiyati bor uni. U vagonlarning ichida odamlar bor yoki mahsulotlar bor. Biz
poyezd deganda o'sha vagonni tasavvur qilamiz. Lekin poyezd hamma sifatlarini, ijobiy sifatlarini lokomotiv tortib ketgan 20 ta vagonni tortib ketayotgan mashina belgilab beradi. Elitar qatlam, xos qatlam bu jamiyatning lokomotivi. Ular qanchalik stabil yursa, qanchalik kuchli bo'lsa, qanchalik tezkor bo'lsa, qanchalik sifatli bo'lsa, jamiyat shunchalik sifatli hisoblanadi. Ya'ni kam lekin ahamiyati juda ko'p bo'lgan qatlam o'zi aslida xos qatlam va shunga urg'u berish uchun kartasari chiqaraverasiz. Kartasar chiqqandan keyin yoki Borges chiqqandan keyin o'zbek jamiyati o'zgaradimi? O'zingiz aytib turibsiz, misol uchun falon kitob 100 mingta sotildi, kartasar 1000 ta sotildi. Demak, ana kitob ta'siri o'zbek jamiyatiga ko'p emasmi desizmi? Yo'q, ko'p emas deyman. Chunki o'zbek elitasiga kartasar ta'siri ko'proq. Yoki Borges ta'siri ko'proq. O'zbek elitasiga emas, o'zbek elitasini ijobiy sifat hosil qilishiga, sifatliroq bo'lishiga, kuchliroq bo'lishiga elitani. Keyin ular ko'proq ta'sir o'tkazadi boshqa. Ular ko'proq ta'sir o'tkazadi. Men hozir mana Instagramda qo'shiqlar yuritdik, Happy Nation masalan, qo'shiqni asosiy naqora joyi inson o'ladi deydi, g'oyalar esa yo'q deydi. Masalan, ommalashgan juda ko'p kitoblar, kinolar, nimalar vaqt o'tishi bilan unutilib ketadi. Katta ehtimol bor, lekin juda bir yuqori saviyaga chiqqan, yuqori intellektual levelda bo'lgan narsalar qayta va qayta baribir ta'sirga kiritiladi, qayta-qayta aytilaveradigan narsa bo'lib qoladi-da. Lekin men bitta narsani sezib qoldim. Masalan, ilmni popularizatsiya qilish degan tushuncha bor va o'zim ham yaqinda ko'rgandim. Ruslarda stand-up klub degan kanal bor, stand-up klub nomer 1 deyishadi. Bu yerda knijniy klub, ya'ni kitobxonlar klubi degan loyihasi bor. Yo'q, nima bo'ladi? 4 ta komik o'tiradi-da, bitta boshlovchisi bor va ular kitobni butun boshli o'zlarini o'sha rus adabiyoti kitobini va jahon adabiyoti kitoblarini shunchaki qayta aytib berishadi va hazil qilish harakat qilishadi va bu million prosmotrlar to'playdi. Men aytmoqchi bo'layotgan narsa, menimcha qanaqadir davr bo'lsa kerak, qaysidir biz elitada yuqorida hisoblangan kitoblar soddalashtirilgan formada tushib borishni boshlaydi o'rtaga va kenglashtirishni boshlaydi. Ya'ni ularga bo'lgan imkoniyat borish imkoniyati ochilib boradi baribir, chunki bir paytlar saytlarni ham juda ko'pchilik o'qimagan, masalan, Oyna jurnali obunachisi yo'qligi uchun yopilganda, lekin hozir ular qancha odam baribir darsligida ko'radi, o'qiydi. Baribir menimcha vaqt masalasi bo'lsa kerak. Chunki men o'zim aniq eslayman, masalan, kichkina paytim saytga izlay mumkin bo'lsa kerak. Uyda rus televiziyasi bor edi, parabolka desa, parabolka bo'lar va u yerda har xil kino, multfilm va dunyoda nima ko'rilayotgan bo'lsa, u yerda ham qo'yishardi-da. Va atrofimdagi hech qaysi bola bu narsani ko'rmagan, bilmagan, nomini ham bilmasdi-da. Kimga yurardim, o'zimga siqilib Toshkentga kelganimdan keyin ko'rdim, vaqt o'tdi oradan. Ommalashdi boshladi bu narsalar, ya'ni men bir o'zim ko'rib yurgan narsa. Menimcha kitob baribir shu darajaga yetib boradi, shunchaki biz hozir shunaqa turg'un davrdamiz deb o'ylayman. Sizga shunaqa deb tushunadimi menimcha? Shunaqa, to'g'ri va hozir misol siz bu ko'p kitob o'qigan odamsiz, lekin sohani ichida emassiz-ku. Sohani ichida bo'lmasdan turib to'g'ri tashxis qo'ya olganingizdan xursand bo'lib ketdim sizni eshitib turib. Bizda eng oqsayotgan tomonimiz nima? Ommalashtirish desak, hozir to'liq ochilmay qoladi. Keling, kengroq qilib tushuntirishga harakat qilaman. Deylik, yana Kartasarga qaytamiz. Kartasar nima uchun o'qilmaydi? Siz hozir Xulio Kartasar deb o'zbek tilida yozsangiz, Xulio Kartasar hikoyalarining mazmuni, mohiyati, tahlili yoki Xulio Kartasar hikoyalari asosida yotgan falsafa, g'oyalar hech nima chiqmaydi. Bu juda katta muammo. Ruslarda, turklarda siz o'zingiz bilgan, istalgan tilda chiqadi. Siz bilmaysiz tojik tilini yoki turkman tilini, ularda ham katta ehtimol bilan chiqmaydi. Afg'on tilida, urduda chiqmaydi. Va farq ham shunchalik. Nima uchun Turkiya, Rossiya yoki Yevropa davlatlari, Endi biz shunga yechim topishga urinib ko'rdik. To'g'risini aytsam, epla olmayapmiz, kuchimiz yetmayapti, lekin baribir chiranamiz, baribir bu ish qachondir qilamiz. Yoki o'z degan loyihani e'lon qildik. Hozir sekin yo'lga qo'yishga harakat qilyapmiz. U kitobxonlar ham jamiyati bo'lish kerak va taqrizlar to'planadigan platforma bo'lish kerak. Siz misol uchun pulga boshida yozdirmoqchimiz, to'g'risi.
kelaman, misol uchun Qonchbek yo Sardor sizni qiziqtiraman. Har bitta taqriz uchun falon pul beraman. Iltimos o'zingiz o'qigan kitobingiz haqida bir betlik, bir yarim betlik xulosalaringizni qoldiravering deb. Biz zotan boram. Bizda bu bloggerlar bor, hozir yozishadi, kitoblarning taassurotlarini yozishadi, lekin uni Telegramda bo'lgani uchun chiqmaydi. Bitta joyda emas, keyin izlash kerak bo'ladi to'plamni. Shuni biz hammasini bitta joyga yig'moqchimiz, bo'ladi va undan keyin osonlashadi. Karta sarf tushunish osonlashadi. Xuddi siz aytayotganingizdek, o'quvchini sekin-sekin tepaga torta boshlaymiz. Tepani pastga tushursangiz, deylik, adaptatsion variantlari bor hozir kitoblarni. Ko'rgansiz, istalgan kitobni 20 bet, misol uchun 600 betlik kitobni deylik, Don Kixotni 20 betdan iborat versiyasi bor. Bu qaysidir ma'noda nima? Ibrohim G'afurov domla juda yaxshi ta'rif berdilar boshqa bitta holatga. Adabiy xuliganlik deb. Bu adabiy xuliganlik aslida. Bunaqa qilish mumkin emas. Lekin nima uchun mumkin emas? Qilish mumkin va qilish kerak. Lekin maqsadingiz hosil bo'lmaydi. Ya'ni sizga deylik tabib buyurgan sabzi yeyish yoki tuxum yeyish. Endi siz nondan sabzi shaklini yasab olib, bo'yab o'sha xuddi sabzi shakliga qilib non yeb yursangiz hech qanaqa manfaat yo'q. Sabzi yeyishingiz kerak edi, qaysidir yo'qdan o'sha vitamin boshqalar olishingiz kerak. Agar tabir joiz bo'lsa, o'xshatish shunaqa. Siz Cervantes o'qishingiz kerak edi. Siz kimnidir hazm qilgan va o'zi ko'ra olgan versiyasini, variantini va hech nima olmaysiz. Siz qaysidir testdan o'tish uchun, imtihondan o'tish uchun foyda olishingiz mumkin deymiz. Lekin shu joyi o'zida o'zim birdan inkor qilaman. Uning ham xizmati bor. Balki nechidir foiz o'quvchi o'sha qisqa variantda o'qigandan keyin katta kitobga qiziqib qolar. Xuddi shu narsani o'ylab qoldim, chunki biz ham masalan Texniklov kanalda YouTube'da murakkab ilmiy mavzularni maksimal tarzda soddalashtirib, soddalashtirilgan, chaynalgan ko'rinishda beramiz-da videoda. Bizani maqsadimiz mana 100 ta odam ko'rsa, ularning ichida 20 ta, 10 tasi mana shu ilm qanaqa ishlashiga qiziqib qolib, keyin ilmga ko'proq chuqurroq qiziqib ketsa, shunaqa effekt bo'lsa edi deb shu videolarni qilamiz. Bu ham xuddi shunaqa ishlasa kerak, ya'ni kitob soddalashtirilgan ko'rinishda auditoriyaga berilsa, nafaqat o'ylayman, aynan ana shu muallifga qiziqib qoladi odam, balki to'liqona nima deydi, kitob o'qishga ham qiziqib qolishi mumkin. Chunki shu masalada, aynan soddalashtirish va qisqartirish masalasida Twitterda 2 kun 3 kun avval Sarvar aka Karimov rejissyor deshmasam bir do'sti bilan suhbatini yozib qo'ygandilar, ya'ni aytgandilarki, maktabda men Navoiyni yomon ko'rib qo'yganman. Chunki yo bizni bunga majburlashardi yoki u juda qiyin edi va men yolg'izmasam men uchun deb o'ylagan. Shunga hozir sizga shunaqa savol, balki vaqt kelgandir uni hozirgi o'zbek tiliga o'tkazib, soddalashtirgan holda qayta nashr qilish kasallariga. Mayli o'sha shakl o'ziga, bilmadim, meni bilim darajamga yetmaydi, lekin men o'ylaymanki, u soddalashtirgan variantda bo'lsa, o'qish osonroq bo'ladi, chunki o'zim ham adabiyotni o'qirdim va bu qiyin edi, ya'ni sizga o'qituvchi qayta aytib berishi kerak, siz uni eslab qolasizmi, yo'qmi, yoki boshqa masala, keyin uni baribir do'stingiz bilan gaplasha olmaysiz, ya'ni qiyinda o'rtacha viloyatda yashaydigan maktab o'quvchisi ko'chada o'rtog'i bilan ketayotganda Navoiyni yoddan turib qayta aytib berishi, to'g'risini aytganda. Ну, bor bunaqa odamlar, boshqa millatlarda ham ko'ramiz, lekin bu talab qilinadigan darajada emasda, bu qanaqadir ustalik hisoblanadi, lekin ommaga kirish uchun shu ishni qilish kerak deb o'ylaysizmi? Xo'p, men yuqorida Ibrohim G'afurov ta'riflarini keltirdim-ku. Shu ta'rif xuddi sizning mana shu savolingizga javob uchun ishlatadigan faktimga nisbatan keltirgan. Biz xamsani soddalashtirgan variantini chiqardik. Nasriy bayon emas. Odatda xamsa nasriy bayon qiladi. Ya'ni xamsani tilini zamonaviy o'zbek tilida nasrga o'tkazib yozib chiqishadi. Birinchi marta shuni nazmiy tabdil qilishdi. Abduhamid Bardayev qildilar. Butun boshli xamsani zamonaviy o'zbek tilida qaytadan she'r tilida hikoya qilib berdilar va Ibrohim G'afurov shunga nisbatan aytdilar, adabiy xuliganlik bu juda
bunaqa qilmaslik kerak deb boshqa shoirlar adabiyotshunoslar ham juda og'ir olishdi. Ularni tushunaman. Lekin buni ahamiyati haqida ham hali ham ikkilanishdaman. O'rtada turaman. O'zim pozitsiyam, meni shaxsan pozitsiyam so'rasangiz, o'rtadaman. Qaysidir ma'noda Navoiyga nisbatan bunaqa qilish behurmatlikday, ya'ni nonni tepganga o'xshaganga qiyoslab nima qilishadi? Men o'zim Navoiyshunosman, mutaxassisligim bo'yicha Navoiydan Alisher Navoiyning Layla va Majnun dostonida sufiyona ruhiy holatlarning badiiy majoziy talqini degan mavzuda ilmiy ish qilganman, yoqlamadim, lekin bu aslida juda sodda Navoiy. Masalan, Layla va Majnunni mazza qilib o'qiysiz, faqat til o'rtada barriyer bor. Agar o'sha lug'at orqali o'qisangiz mazza qilib o'qiysiz, chunki uni qoplama bitta hikoyasi bor-da. Ya'ni postmodern adabiyotga nisbatan bitta ta'rif ishlatiladi, ikki taraflama kodlangan degan. Buni qachon birinchi marta o'zim to'qnash kelganman? Juskin degan yozuvchining Parfumer degan romani. Film olingan. Filmdamdilar. Filmda chunki o'sha millionta rangdan bittasi, butun palitradan faqat bitta rang chiqib qoladi-da. Ko'pincha filmda shunaqa bo'ladi. Ko'p kimdir bu endi rejissyor talqini. Ano meni adashtirgan, gangitib qo'ygan jihat Parfumer o'qiganimdan keyin bu 90-yillarda. Bu qanaqa kitob? Bu detektivmi? Oldi qochdi kitobmi? Yo bu ramzlarga, ramzlar tizimiga asoslangan chuqur ma'noli kitobmi? Chunki ikki tomonda ham, ikki tomonga ham tortyapti, ikki tomonga dalolat berib turgan jihatlari juda ko'p. Va shunda postmodern adabiyotda nazariyasini o'qiyotib javob topganman. Postmodern adabiyotda sifatlaridan bittasi, jihatlaridan bittasi ikki taraflama kodlangan bo'ladi. Ya'ni omma uchun qarasangiz ommaviy, xosla tomonidan turib qarasangiz chuqur, o'sha xosla uchun. Layla va Majnun qisqa chiqib aytadigan bo'lsak, bitta yigit bitta qizni sevib qolishi va o'sha sevgisidan aqldan ozib, hushdan ozib cho'llarga chiqib ketib shunaqa bo'lishi. Endi shu terini yorib ichkarisiga qarasangiz, bu shaxsning kamolotga yetish yo'lidagi bosqichlarni bosib o'tishi. Alisher Navoiy o'zi doston boshida aytadi shunaqa deb. Kodga kalit berib qo'yadi, yechim berib qo'yadi. Men bu dostonda dedi. Laylini manzar etib, Majnunni majzub ayladim. Bu ikkalasi ham sof tasavvufiy istilohlar. Ya'ni o'sha xudo bilan birlashib ketish, xudoni vasligiga yetish degan g'oya bor tasavvufda vahdat deyishadi. Shuni yoritib bergan. Ya'ni shaxs komillikka yeta-yeta o'zidagi kir, iflos narsalardan xalos bo'la-bo'la qachondir borib Allohning vasligiga yeta oladimi, xudo bilan birlasha oladimi degan g'oya bor. Va shunaqa o'zini qahramonini Navoiy mana shu bosqichlarni hammasidan o'tkazib oxirida yetkazadi. Ya'ni mutlaq komil inson bo'ladi Majnun. Lekin oddiy o'quvchi uchun qarasangiz, syujet bor, voqealar ketma-ketligi bor, qiziqarli syujet bor va mazza qilib o'qib ketaveradi. Va soddalashtirganda endi Quvonch shu jihati yo'qolib qoladi. Faqat ustini olasiz, terini tagidagi ma'no qolib. Terini olasiz, tag ma'no qolib ketib qoladi. Masalan, o'tgan yili yoki 2 yil oldin kinotanqidchi, rus kinotanqidchi Anton Dolin Toshkentga kelganda, shunchaki o'zini tam muxlislar bilan uchrashib, suhbat o'tkazish uchun, ochiq muloqot qilish uchun O'zbekistonga kelganda, endi suhbatini boshlash uchun baribir bizning qanaqadir madaniyatimiz, adabiyotimiz, san'atimiz haqida gaplashish harakat qildi-da. Va men umuman kutmagandim, rus bo'lgan odam kelyapti-da, Navoiyni o'qiganini aytyapti-da. Lisonov tayyorni bizga analiz qilib beryapti va u nima deydi? Masalan, juda soddalashtirib olmayapti-da, siz aytgandek, bitta sevib qoldim deyapti. U aytyaptiki, ularda bu narsa odatda tushib qolganini aytib beryapti. Masalan,
ma'nolar chiqarib beryapti. Anu qushlar ketdi deydi, ular sayohatga chiqdi, ular vatanni izladi deydi, ular yurdi, ular qiynaldi, sayohat bosh o'tkazdi. Oxirida ular tushundiki, mana bu tudan o'zi vatan bo'lgan, ular shu bo'lgan, ya'ni yer emas, qanaqadir joy emas, ular mana bu joy shunaqa, shunaqa masala chiqadi deyapti-da. Biz adabiyot darsligida bu Dusonov tayyor degan nomni menimcha bir son-sanoqsiz ravishda eshitganmiz. Televizorda ham shu gaplar bor edi, darsdagi hamma postlarda ham gaplar bor edi, ulug'lanardi va bittaki Rossiya tanqidchisi kelyapti, men kitobimni cho'dirib ketyapti. Da, balki men buni o'qimasman, keyinchalik vaqt topaman, esimni yo'qman, lekin hech bo'lmaganda men buni to'g'ri talqinda hisoblayman, chunki uni ekspertlik darajasiga ishonamanda, ya'ni menimcha soddalashtirishni ham darajalari bo'ladi. Balki boshida shunchaki qiziqtirib qo'yish uchun bu sevgi nimadir deyishingiz mumkin va keyinchalik murakkablashib boradi va oxiriga chiqarish uchun. Keyin shu mavzuni bir ketmoqchi edim, nima tarafga, ya'ni soddalashtirish va yuqorida xoslar nimalar borasida. Turk adabiyoti Anjar aka. Bizda u ommalashgan, lekin Turkiyaga borib o'qib yuradigan do'stlarim, tanishlarim meni hurmat qiladigan so'rab aytadiki, bizdagi mavjud turk adabiyotini turklarni o'zi ham o'qimaydi. Va bu sifat past adabiyot hisoblanadi deyishgan, ya'ni yo'qdagi bor asarlar. Shu fikrga qanday qaraysiz? Xo'p, bu haqda ham fikrimni bildirgan edim. Mana sifatsiz kinolar haqida biz ibora topganmiz, Xontaqda filmlar degan. Va sifatsiz emas, o'sha siyqa matbuot haqida sariq matbuot deganda o'xshatish bor. Men aytgandimki, agar ahvol shunaqa davom etaversa, yomon adabiyot haqida yaqinda turk roman yoki turk adabiyot degan ibora paydo bo'ladi. Chunki juda yomon narsani olib kelishgan va bu turk noshirlari bilan gaplashganimda ham hayron qolishgan. To'g'risi, juda Turkiyada o'zini o'rniga ega bo'lgan Timash degan bitta nashriyot bor. Shuni vakili bilan uchrashganimda aytgan, nimaga unaqa? Nimaga sizlar eng arzon, eng sifatsiz narsaga xaridor bo'lasiz? Arzon narx jihatdan emas. O'zbeklar turk kitoblari uchun eng qimmat narx to'lashadi. U hozir mualliflik huquqlari borasidagi bozor buzilib bo'ldi Turkiya bilan. Shuning uchun Akajim nashrga biz hatto rejalashtirmayapmiz yaqin yillarda bironta turk kitobini tarjima qilish, chunki bozor buzuq. Hozir o'zini o'rniga qaytib olish kerak. Keyin sabablarini o'rgansam, bunga o'zbeklar, o'zbek noshirlari, qo'shtirnoq ichidagi o'zbek noshirlari aybdor bo'lib chiqdi. Men yaqinda 76 betlik bitta kitob chiqardik. Azizning ismli kitobi. Juda yaxshi tarjima, yosh yigit qilgan, Rahmat Bobojon degan yigit qilgan. Aslida 3 ta kitobdan yig'ib qilgan bo'lgan. Va faqat o'sha yigitni mehnati yerda qolib ketmasligi uchun, yaxshi tarjima bo'lganligi uchungina o'sha kitobni chiqardim. Nima desangiz, ochiq aytaveraman, 76 betlik kitobni 5000 donasi uchun 2000 yevro mualliflik huquqi so'rashdi. Butun dunyoda joriy bo'lgan tartibi bor mualliflik huquqlarini olishi. Shuni taklif qilsam, yo'q, biz o'zbeklar bilan unaqa ishlamaymiz deyshti. Keyin bilsam, o'zim sabablari bor ekan, biz sababchimiz, ya'ni biz aybdormiz, turklarni aybi yo'q bu yerda. Shu narsaga majbur qilganmiz. Bu davom etadi hali qanchadir vaqt. Turk adabiyotida yaxshi asarlar bormi desangiz, bor. Biz o'zimiz o'qiganmiz, misol uchun Saboxiddin Lilla, Chuqur Ramziy hikoyalar, bir Oynavand saroy degan hikoyasini biz jurnalga berganmiz, yosh kuch jurnalida ishlab yurgan paytimizda. Hikoyani jurnalga bergandan keyin bir oycha qo'rqib yurganmiz, kimdirki bizani qo'limizni qayirib olib ketmasmikan. Ya'ni ramziyligi shu darajada kuchli, o'sha paytdagi bizani fojialarimiz shu darajada aniq tashxis qo'yib ochib beradigan. Misol Karimov davrida Markes Buzrukning ko'zi deb tarjima qilingan, Mustabidning ko'zi romani chiqqan. Shu kitob chiqqanda ham men qo'rqqanman, bu shu kitob chiqqandan keyin tinch bo'lsin ish qilib, kim noshirlariga nimadir kelmasin, chunki birga bir bizadagi ahvolda o'sha yerda ta'siri bor, yoki hozir bugungi Rossiyadagi muammolar Putin bilan bog'liq, avtoritar tizimlarni istalganini muammosi bor, Shimoliy Koreya deysizmi, boshqasimi, shuni qarasangiz birga bir qiliqlari chiqib kelaveradi, harakatlari chiqib kelaveradi va hokazo. Ya'ni shu darajadagi narsalar turk adabiyotida bor. Urxan Pamukla bor, tan olingan boshqa. Aslisini aytmoqchi edim, yaxshi ham tarjima qilishdi. O'zbek adabiyotida bu paytgacha ham, bizagacha ham tarjima qilingan, rus tili orqali tarjima qilingan versiyalari ham bor. Hech qanaqa mualliflik huquqi olinmasdan chiqib yotibdi. Biz tarjima qilgan hikoyalar ham chiqqan.
bo'lovini biladi-ham. Lekin biz endi o'zimizni prinsiplarimiz, ana o'zingni pok saqlab qolishing muhimroq, ana Volter haqida gaplashdik-ku. İşte o'zingni pok saqlab qolishing muhimroq deb o'ylab olishga, ya'ni hammasini qonuniy, hammasini o'sha madaniy sivilizatsion odamlar kabi qilishga harakat qildik-da. Shu jarayon haqida menimcha sizga ham qiziq bo'lsa kerak, aytdingiz-ku, mualliflik huquqini olishni umumiy jahon o'zini amaliyoti bor va shuni taklif qilmadingiz, ya'ni nima degani? Okay, ular biz bunaqa ishlaymiz deb aytishyapsiz. O'zi umumiy praktika nima degani bildiradi? Ya'ni siz nima qilasiz? Masalan, tasavvur qilaylik, odamsiz, masalan, nashriyot boshqa davlatda, masalan, nemis, ingliz, fransuz, italyan qanaqadir inson tomonidan chiqarilgan bitta o'zbek tiliga tarjima qilmoqchi, jarayon qanday kechadi? Jarayon qanaqa kechadi? Xo'p, deylik, hozir biz Chakpalanik jang klubi degan kitobini mualliflik huquqlarini deyarli oldik. Jarayon qanaqa kechdi? Va boshqa kitoblarimizda ham deylik, Harper'li dunyoda eng ko'p o'qiladigan, eng ko'p sotilgan, eng hurmat qilinadigan kitoblardan bittasi mazaxchini o'ldirish. Bir xil karta sari qanaqa oldik? Hammasini shu quyida aytib o'tadigan formula bo'yicha kechadi. Siz agentga murojaat qilasiz. Nashriyotga murojaat qilasiz, nashriyot agentni beradi yoki agent bilsangiz to'g'ridan to'g'ri agentga murojaat qilasiz. Ular sizdan odatda so'rashadi, qancha dona chiqazmoqchisiz va necha puldan sotiladi. Siz bu ma'lumotni berganingizdan keyin avans so'rashadi. Bunak oldindan to'lov so'rashadi, lekin bu oldindan to'lov keyinchalik unga to'la beradigan foizlaringiz ichiga kiritiladi. Deylik, siz 600 yevro pul to'la berasiz. Va har bir sotilgan kitobingizdan 9% to'lab berasiz. Undan tashqari. Undan tashqari o'sha buni ichiga kirib ketadi keyin. O'sha 9% siz to'laganingizda, deylik 4000 ta kitob chiqazib, 4000 ta uchun 9% to'laganingizda o'sha birinchi to'lagan summangiz ichiga kirib qolasiz. Bu juda adolatli tizim deb o'ylayman. Siz hech nimani o'ylamaysiz. Faqat menga ishonishingiz kerak. O'zbekistondan boshqa joyda bu narsa, bu muammo kamroqda. Qo'shimcha teras chiqazib yubormasligimga va unga o'sha shaffof qilib ko'rsatib turishimga ishonib, ular hammasi ishonishadi. Turklar ishonishmaydi, chunki biz asos berganmiz shunaqa ishonmaslikka. Keyin o'sha sotasiz, yil oxirida hisobot jo'natasiz, chiqdi, sotib oldim deb va shartlar qo'yadi. Deylik, muqova dizayni, misol, ba'zi kitoblarda bo'ladi, birinchi ko'rsatganimizdayoq o'tib ketadi. Misol uchun kartasar yangi bitta seriyaga asos soldik. Biz Akademik Nasr degan. Shu seriyada chiqdi. Bu seriyani o'zini muqova talablari bor. Hamma kitob bir-biriga juda o'xshaydi. O'tmay qolsa-chi degan ichimizda qo'rquv bor edi. Yo'q, bittada o'tdi va hatto to'g'risi kompliment xushomad eshitdik ulardan. Juda yaxshi sifat dizaynda. Endi mazaxchini o'ldirishda bir 20 ta variant berganmiz. 20 ta variantlarimizni qaytarib urishgan, tushuntirib berishni so'rashgan va inkor qilingan variantlardan bittasini qaytarishgan. Bizni muqovimizda qushcha o'lib qoladi. Ani xabash, zanji, zanjini ichida qiz, qizni ichida qushcha turibdi, ya'ni mazaxchi turibdi. O'sha peresmeshnik. Qush o'lmaslik kerak, deyapti ular. Demak, nimada asarda asar ma'nosidan kelib chiqdi. Biz aytdikki, yo'q, man buni mana bunaqa ma'nolari bor. U yerda o'ldi-ku. Aslida o'ldirib bo'lmaydi. U xuddi biz misol uchun musichaga ozor berib bo'lmaydi deymiz-ku. U ham shunaqa, o'sha mumkin bor. Shunaqa qushki, uni hech kimga ozori yo'q va unga ham ozor bermaslik kerak. Lekin asarda ozor berildi-ku, o'sha fojiani ko'rsatib berish uchun. Va shuni izohimiz sabab bo'ldi. Keyin qush tiriltirib qaytib berganimiz yo'q, ana o'lgan. deyishdi. Shu bilan o'tib ketdi. Shunaqa talablar. Ya'ni muqovaga matnga umuman o'zgartirish kiritishga haqqingiz yo'q. So'z boshi kiritsangiz albatta tasdiqlata olasiz. Biz o'sha so'z boshlarini ham tarjima qilib tasdiqlata oldik. Chakpalanik bo'yicha 2 yildan beri muzokaralar davom etadi. Juda qiziq. Misol, bitta joyga yetganda muzokaralar shunda sizni tark etib ketib qolishadi. Hatto moliyaviy jihatlarni ham gaplashgan paytimiz bo'ldi. To'xtab qoladi muloqot. Buni sababi o'zbek bozorini qiymatsizligida ular nazarida.
balki o'zbek tili haqida endi nashriyotda ishlayotgan odamlar, agentlikda ishlayotgan odamlar uchun bu gap to'g'ri emas, lekin balki o'zbek degan millat borligi, o'zbek tili borligi haqida birinchi marta eshitgandir. Bu biz chiqazamiz deyotgan adad va kitob narxlari ularga g'alati tuyulgandi. Shuning uchun tark etishadi, lekin biz qayta-qayta murojaat qildik va deyarli hal bo'ldi shartnomani imzolash. Uzr, gapingiz bo'ldi. Bemalol. Shu joyi so'ramoqchi edim, mana Chak Palahniuk Boysovskiy klub kitobini tarjima qilish jarayonida masalan juda ham qiziq, senzuraga senzura bilan nima bo'ladi? Ya'ni senzura bormi, yo'qmi? Yo'q, senzura yo'q. Lekin senzura yo'q degani, misol, hamma narsa o'zining nomi bilan atab ochiqcha bayon qilinadi degani emas. Suv kishi bir necha turlari bor. Siz uchun yumshog'ini ishlatib ketishingiz mumkin. Men hozir bugun katta auditoriyaga qarab kimdir hojatini ushatdi deya olishim mumkin. Bu uyat so'z emas, nima qilingan emas, bemalol ishlatish mumkin. Siz agar qo'pol ma'nosidan tabiiy jarayonlarni hammasini tasvirlab ishlatsangiz, bunaqa ishlatsangiz, siz senzura qilgan hisoblanmaysiz. Tushunchalar, g'oyalar senzura qilinsa boshqaga. Va buni ham biz bir gaplashgandik. Bu ham o'sha boshida muharrir haqida gaplashdik-ku. Shu yerda muharrir ahamiyati, noshir saviyasi, darajasi, haqiqiy so'zni his qila olish, matnni his qila olish juda muhim. Siz ishlatayotgan element kitobni ma'nosiga xizmat qiladimi? Sochi ochiq sahna bor. Ishqiy munosabat bo'lsin, boshqa joyda yoki jangari munosabatlarda boshqa ochiq sahna bor. Agar shu ochiq sahna alal oqibat asar voqealarini tadrijida bitta ma'noni ochib berishga xizmat qilsa, uni qoldirishga majbursiz. Bu ochiqlik emas. Gabriel Garcia Marquezning Yolg'izlikning 100 yili romanida ochiq sahnalar juda ko'p. Lekin u ochiq asar emas. Uni tahrir qilib bir joyini kesib tashlaydigan joyi yo'q. Unga o'sha 18 plus deb yozish kerak, yoziladi va o'sha sahnalarni qoldirish kerak, chunki ular maqsadga xizmat qiladi. Hammasini o'zining ramzlar tizimida o'zining o'rni bor. Agar qashindirib qo'ysangiz, palatnoni uyg'unligi, butunligiga zarar yetadi. Gaplar paydo bo'lib qolmasligi uchun. Lekin endi senzura yo'q ekan deb istalgan narsani bosib yuborsam, oldiga kelganini yemoq va og'ziga kelganini gapirmoq haqidagi nima bor-ku, u ham to'g'ri emas. Menda bir qiziq holat bo'lganda shu bo'yicha xarobadan chiqqan millioner asarini tarjimasida balki sizga yoqmagandir, men shunchaki ko'rib paydo bo'lgan o'zimizni ko'rish uchun va imkon berishgan ularga rahmat aytaman, tarjima qilganman. Bir nashriyot nomini aytib o'tirmayman, sotmaslikni bildirgan, sabab esa mana bu sahnalari bizni auditoriyaga to'g'ri kelmaydi, bunaqa narsani odamlarga ko'rsatish kerak emas, ya'ni yosh bolalarni zo'rlanishi nimadir holat bor. Qanday qilib men o'sha jamiyatni, o'sha uni hikoyasini ko'rsatish kerak bo'lgan voqeani olib tashlashim mumkin? Nima deyman, shunchaki boshini silab qo'ydi deb yozmaysiz-ku, to'g'rimi? Ya'ni siz aytgandek, uni o'zini neytral bo'lgan qanaqadir formasi bor, shuni ishlatib yozilgan holatda edi. Lekin даже shu narsani olib tashlashni xohlaysiz, olib tashlashni xohlaydigan odamlar bor, ya'ni asar вообще o'zgarib ketishini. Bu o'ta menimcha na professionallik deb o'ylagan. Men o'zim juda professional emasman, lekin menga shunaqa ko'rgan ishdi. Butun boshqa do'kon kitob sotadigan shunaqa narsani xohlayotgan. Xo'p, mana fahshning targ'ibi nima ekanligini tushunib olish kerak-da. Misol, hozir Xolid Husayniyni eslab ketdim. Shu o'rischa o'qiganman, o'rischa nomi Begushi deb aytdim. Shamol ortidan yugurib. Shamol ortidan yugurib. Sal noto'g'ri tarjima. Xullas shu asarda ham asarni o'zagiga ham shu sahna joylashtirilgan. Pek nuqtasi. Ya'ni shu nima qilishadi? Bolani zo'rlab qo'yishadi. Qanaqa tashlab ketasiz? Endi keyin biz milliy an'analarimiz va hokazo va hokazo deyiladi. Birinchidan o'zi oldin pozitsiyangizni ochiqlab qo'yishingiz kerak. Biz umuman ochiq sahnalarga qarshimiz, fahsh targ'ibotiga qarshimiz.
u hech qanaqasiga oqlamaymiz. Lekin boshqa joyda ham buni ham aytganida, o'sha 1001 kecha men o'zimni uyimda 1001 kecha ochiq o'qilish mumkin bo'lgan kitoblar qatorida turgan. Lekin o'qilish mumkin bo'lmagan kitoblar bo'lgan bizga. Ularni albatta olib o'qiganmiz. O'sha etepatokchadan turib, deylik, mapassan bo'lgan. Azizim. Azizim hayot. Keyin o'qiganimda ko'rganmanki, ular unaqa juda fahsh asarlar emas edi. Lekin 1001 kecha fahsh asar. Hozir ham uni aytaman, 1001 kecha o'sha ba'zi nuqtalari bor, to'liq o'sha fahshni ochib berish uchun ishlatilgan, qo'llangan. Ya'ni bizani milliy adabiyotimizda bor, nima g'azallarda bor, boshqa bor. Bo'lish kerakmi yo bo'lmasligi? Bo'lmasa yaxshi. Istalgan yovuzlik, istalgan buzuqlik, istalgan ya'ni inson qadrini, inson qiymatini yerga uradigan narsa cheklanishi kerak. Lekin buni qurol qilib olib zararga ishlatish kerak emas. Demak, asosiy kartinani, asosiy holatni tushuntirib beradigan, tasvirlab beradigan qanaqadir ssenalarni, sahnalarni olib tashlasangiz, bu xuddiki, masalan, judayam sodda qo'pol analogiya keltiraman. Xuddiki chet ellik odamga osh nimaligini ko'rsatmoqchisiz, lekin savsiz qilib beryapsiz. Ha, balki. To'g'ri. Yana bir masalan, endi bu savol menimcha sizga berilish kerak bo'lgan hisoblanadi. Aynan prinsiplarga jihatdan, prinsiplar haqida ham savol bor. Shaxsiy rivojlanish va biznes haqida kitoblar bu yaxshi deb hisoblaysizmi? Xo'p, bu savolga ikki xil javob beraman, ruxsat bersangiz. O'zingiz uchun deb so'rasangiz, shaxsan meni munosabatim yo'q. Agar mendan tanishlarim, o'zim yaqinlarim tadbirkorlik boshlayotgan bo'lsa va qaysi kitoblarni o'qib nima qilay, ishim yaxshi rivojlanish uchun desa, 10 ta badiiy kitobni sanab berishim mumkin. Deylik, boy ota, kambag'al ota bizda bor-ku, shunaqa kitoblar, shunaqa kitoblardan ko'ra ular mutlaq foydasi. Lekin qaysidir bitta vositalarni ochiqlab beradigan, sizga o'sha savdoingizni yaxshi yo'lga qo'yish uchun, marketingni to'g'ri yo'lga qo'yish uchun xizmat qiladigan kitoblarni o'qib, o'rganib, ulardan foydalansa, umuman olganda zarari yo'q deb o'ylayman, lekin foydasi ham juda ko'p emas. Shu jarayonni o'zida xizmat sizga foyda keltirishi mumkin, lekin xuddi shu yechimga o'zingiz kela olishingiz mumkin, undan optimalrog'iga kela olishingiz mumkin, qachonki siz deylik Proust o'qigan bo'lsangiz yoki qachonki siz Kafkadan mazza qilgan bo'lsangiz. Chunki bitta biz universitetda ustozlarimizdan bittasi aytardi, agar adabiyotni yaxshi o'qigan odam yomon odam bo'ladigan bo'lsa, juda yomon bo'lib ketadi. Chunki uni tasavvur sarhatlari juda kengda, tubanligi ham chuqurga tushib ketaverishi mumkin, juda chuqurlikka tushib ketishi mumkin. Shuning uchun yovuz odamlarga qarasangiz, ahmoq odamlar bo'lmaydi. Juda katta yovuzlik dunyoga taqdim etgan odamlar, misol Gitler, bundoq qarasangiz o'qimagan bir ahmoq, aqlsiz odam bo'lmagan. Mana shunga qo'shimcha qilib ketmoqchiman. Mayli, mana shaxsiy rivojlanish haqida kitoblar. Klassika hech qachon o'lmaydi degan fikr bor. Shunga qo'shilasizmi? Chunki men masalan, mana maktabda o'qigan paytimda, maktabni tugatayotgan paytda Chakpalanik o'qishni boshlaganman-da va mana yangi proza, ya'ni современная proza, o'zbekchada zamonaviy proza bo'ladi. Zamonaviy prozani o'qishni boshlaganimda uni dinamikasi klassikaga qaraganda shunaqa tez bo'lganki, masalan, haligi Ablomov o'qiganimda o'qiyapman, bir 30 bet haligi manzarani tasvirlab berishga 30 betdan beri hali kravatdan ham turmagandi.
o'sha paytda maktab paytida solishtirish bo'lgan, ya'ni maktabda bizga klassikani berishardi, o'qigan harakat qilganman, lekin men shu masalan Oblomov namunasida juda ham charchab ketganman unda. Boshqa tarafdan uyda Chak Palahniuk yoki har xil komediyni prozalarni o'qir edim. Yoki o'sha yoshligimda 5-sinflarda o'qib bo'lgan Harry Potterlar shular bilan solishtirishdi. Klassikaga munosabatim juda ham og'ir bo'lib qolgan, ya'ni stereotip paydo bo'lib qolgan, juda ham sekin, juda ham nima deydi, boshqa mana shu dinamikaga ega bo'lgan kitoblar bor paytda chetga surib qo'yaverasiz klassikani. O'shanga klassika o'lmaydi degan fikr endi unga qanaqa munosabatda bo'lishimiz kerak? Rostdan ham o'lmaydimi yoki mana shunaqa boshqacha современный proza dinamikaga ko'proq ega bo'lgan proza paydo bo'lganda xavf ostidami? Yo'q, klassikada ham klassika bor. Misol uchun yuqori dinamikaga ega bo'lgan asarlar klassik asarlarni ichida ham bor. Siz deylik Balzakni o'qisangiz, mazza qilib o'qiysiz. Boshqa juda ko'p yozuvchilar bor, o'qiydigan. Siz o'sha aynan tund bayon uslubiga ega bo'lgan asarlar bilan solishtirsangiz u muammoli bo'lib qoladi. Lekin bu qanaqa tushuncha? Misol faqatgina Borges klassika, faqatgina Joyce klassika, faqatgina deylik Dostoyevskiy bilan Tolstoy klassika degan qarash noto'g'ri. Misol Chexov ham klassika, Chexov bemalol o'qiysiz. Bo'yatdim Balzak, Stendhal, Mopassan, bular hammasi klassika. Bemalol o'qiysiz. Ertaga oradan 20 yil, 30 yil o'tib Chak Palahniuk ham klassika bo'ladi. Ha. Undan da tezroq kitoblar chiqadi. Yo'q, parfumerka, yo'q, dinamika bu janri va muallif muammosi. Agar to'g'ri muallif tanlasalar, u yoqda ham dinamika bo'ladi, tez bo'ladi. Boshqa albatta davr o'zining ta'siri bor va farq bo'ladi, lekin hazm qilish ma'nosida, ichida yurish voqealarni ichida yurish ma'nosida, misol Harperli mutlaq klassika. Intellektual elitar adabiyot sirasiga kirmasligi mumkin, jiddiy adabiyot, oldi qochdi adabiyot emas, istalgan odam o'qiy oladi. Bemalol o'qib, tushunib, hazm qilib nima qilish mumkin? Balzakni qayta-qayta takrorlayman, Balzak istalgan asarni istalgan odam bemalol o'qish mumkin. Misol uchun Sag'ri teritilsimi degan kitobi bor. Dorian Gray portreti bilan bir xil. Bemalol o'qiysiz, tagida falsafasi ham bor, o'zingizni o'sha qaysidir ma'noda abadiy tushunchalarga bog'liqligingizni ham his qilasiz asar rivojlanish davomida. Va bitta boshqa tomonlama vaqtingizni adabiyotni missiyalaridan bittasi o'zi shu, siz ko'ngil xushlik ham borini ichida o'zi paydo bo'lishi haqida turli versiyalar borda. Misol uchun versiyalardan bittasi o'yin, adabiyot bu o'yindir degan versiya bor, xuddi o'yin sifatida rivojlangan va uni yashashga haqqi bor va u qaysidir asarlarda baribir namoyon bo'laveradi, o'zini ko'rsatib chiqaraveradi. Misol Anton Frans degan yozuvchi bor, Pingvinlar mamlakatida degan kitobi bor, satira yumor, o'qisangiz juda chuqur ma'nolari bor, nimasi degan mazza qilasiz. Ko'p keltiraman, yo'nalishlar ko'p, siz o'zingiz yo'nalishingizni topsangiz klassikada u muammo yo'q. Bitta yapon yozuvchisi bor, juda zo'r yozuvchi, Dostoyevskiyni yapon varianti deyishadi, lekin unchalik emas. Ryunosuke Akutagava degan yozuvchi bor, shuni Pigmiy nasihatlari degan bitta nimasida bitta iqtibos bor. Klass bizning baxtimiz deydi, o'zi yozuvchini pozitsiyasidan turib gapiradi. Ha, klassiklarning baxti ularning o'lib ketganligidadir deydi. Agar klassik o'lmagan bo'lganda siz uni tan olmasdingiz, shubhas ostiga olardingiz va tanqid qilardingiz. O'lgan ma'no qo'yilgan u klassik bo'lding, aziz bo'lding, bo'lding klassik bo'lding va aytadiki bizning ham baxtimiz klassiklarning o'lib ketganidir deydi. Ya'ni bizda imkon yo'q edi, shans yo'q edi agar ular hayot bo'lib ijod qilganda. Bu shunaqa talqin qilishi ham mumkin, boshqa talqinni ham qilishi mumkin. O'zi boya lison tayyor haqida gapirdingiz-ku, shu yerga qaytadigan joy, matn kuchli bo'lsa, matn universal bo'lsa,
turli xil talqinlarni ko'taraveradi-da. Misol, o'sha talqinga men qo'shilmagan bo'lardim. O'zi bir solingan ma'nosi bor-da lisonib tayyorda. Xuddi bu Laylo Majunda aytganimda, yurda ham komillik, komillik izlash, qayerdan topasan deb kungfu panda kelib chiqadi hozir qarasangiz. Ya'ni anoga qarasa o'zining aksini ko'radi-ku. Qidirib-qidirib, silichka qarasa. Bu yerda ham xuddi shunaqa, ana Simur o'zi bo'lib chiqadi, ya'ni o'zini izlaydi. Agar sen xudoni izlayotgan bo'lsang, o'zingni topishing kerak. Boshqa yo'l bilan o'zingni topmasdan turib xudoni topa olmaysiz. Xuddi shu narsa, u yerda ham siz komil bo'lishingiz uchun o'zingizni tan olishingiz kerak. Ha, Sanjar aka qarang, bizda bir marta tarixchi Shayxzod aka Mo'minov bo'lgandilar va biz oxirida savol bergandik, ya'ni o'zlari ko'p kitoblar haqida taqrizlar yozib turardilar, shunga so'ragandik. Masalan, shaxsiy rivojlanish uchun hozir self-help kitoblar bor, ularga munosabati qanaqa degandik, shunga aytib o'tgandilar. Men masalan, hech qaysi chiqadigan zamonaviy o'sha shaxsiy rivojlanish self-help nima o'qiyman, lekin bitta kitob ayta olaman. Avreliyning meditatsiyalari degan shu kitob sizni shaxs jihatdan tarbiyalay oladi va bu Rim imperatori tomonidan yozilgan asar, o'zini hayotiy prinsiplari haqida. Sizda ham shunaqa asarlar bormi? Tipo, seni shaxs sifatida tarbiyalay oladi degan kitob shunday tavsiya qilib olsangiz. Ko'proq oxirida beriladi, men hozir momentda berib qo'ymoqchiman. Shuningcha so'rab o'tsam bo'lar ekan, shu Mark Avreliyning Meditations bizda tarjima bo'lyapti. Ming kitob degan loyiha bo'lyapti. O'sha ming kitob loyihasini doirasida shu kitob tarjima bo'lib chiqib qoladi. Va o'sha kitob unaqa kitoblar bor, undan o'zingiz ya'ni xulosa chiqarib, o'zi hozir kimgadir aytsangiz, bu o'sha shaxsni rivojlantirish uchun mo'ljallangan kitob desangiz, bu xuddi ana qo'pol so'z ishlatgan adabiy xuliganlik qilgan, adabiy xuliganlik qilgan bo'lib qolasiz. Endi o'zi kitob tavsiya qilish ham juda ham noto'g'ri. Aniqlashtirib aytsak, yana narsa shuni tasavvur qiling. 19 yoshli bola 2-kurs, 3-kurs universitetda o'zini tushunishga harakat qilyapti. Nima qilmoqchi bu hayotda, o'zi hayot qanaqa nima bo'lish kerak? Masalan, Yosif Brodskiyning bitta intervyusini ko'rib qolgandim. Yosif to'g'ri aytish kerak bo'lsa, inson o'ziga to'g'ri savollar berish kerak dedi. Men masalan kommunistmanmi, kapitalistmanmi, men tam liberalmanmi, men mamam bo'lmadi va so'raydi. Men qo'rqoqmanmi, men martodanmanmi, men saxiymanmi, baxiroq odamman. Shu ma'noda u ham o'ziga qanaqadir to'g'ri savollarni berish uchun qanaqadir kitob tavsiya qilsangiz, bu olib borish kerak fikrlashga. Xo'p. Nimaga bu juda o'ng'aysiz savol deyman? Nimaga u kitob tavsiya qilish yomon ko'raman? Chunki har bir holatda o'zining kitoblari bor-da. Misol uchun siz Kafkani Evrolishini o'qigansiz, to'g'rimi? Evrolishini. Shu kitobni, shu hikoyani o'qishni mutlaq tavsiya qilaman. U ana odam sifatida anglab olishingiz uchun juda katta qo'llanma deb bilaman. Misol, suvarakka aylanib qolgan o'zimni misol qilib, suvarakka aylanib qolgan Sanjar bu bo'lmasdan qolmaydi. Shu odam deylik ertaga bir kasallik tufayli butun ko'rinishingiz o'zgarib qolsa, yoki qora tanli bo'lib kelsam deydi. Boshqacha odammanmi? Yo'q. Yoki qaysidir bu o'zgarishlarim bor deylik, burni yo'q odamdir, nimadir. Bu jamiyatga olib tushib soddalashtiraversangizda, shu tushunchalarning hammasini sizni tarbiyalab qo'yadigan kitob Evrolish deb bilaman Kafkani. Uni mutlaq tavsiya qilaman, lekin agar o'tgan kunlar bilan mehrobdan jayondan boshqa hech nima o'qimagan bola bo'lsa, Evrolish unga umuman tavsiya qila olmaysiz. Unga o'sha Sarobni ham o'qib ko'r, Kecha va kunduzni ham o'qi, keyin Shukur Xolmirzayevni yaxshi narsalar bor, keyin deylik Hamid Ismoilni topib o'qi, keyin Nazar Ishonqulni ham, keyin Nazar Ishonqulga o'tasan, Ulug'bek Hamdamni o'qi yoki Abduqayyum bo'ldi. Shunaqa, ya'ni tadrijiy olib chiqishingiz kerak bo'ladi uni. Umuman misol uchun Balzakdan o'tish kerak bo'ladi, ko'p takrorladik-ku, o'qish kerak albatta, yoki Servantesdan o'tish kerak bo'ladi, Don Kixotni o'qib ko'rishga, yoki Graf Monte Cristoni o'qish kerak bo'ladi. Misol uchun Graf Monte Cristodan Meditationsdan kam odam o'ziga nima olmaydi, shaxs tarbiyalanmaydi, ya'ni o'qiganda. Xo'p, endi Chuck Palahniukni biz tarjima qilamiz desak e'tiroz bo'ldi.
demak nashriyotda o'zini kitobxon mulohazalari degan guruhi bor, o'sha yerda kitoblarni tahlil qilinadi. Bu ateizmga targ'ib qiladigan kitob, nimaga filmini ko'rdim, nima yo'q gap. Bu kitobda unaqa narsa, masalan, shaxsi rivojlanishi uchun va shaxs o'zini tanish uchun eng zo'r kitoblardan bittasi deb bilaman. Jankulovni. Odamni tushunish uchun, odam o'zini tushunish uchun juda qattiq katta xizmat qiladigan kitoblardan bittasi deb bilaman. Parfyumer ham xuddi shunaqa. Yovuzlikni anatomiyasini, yovuzlikni tagidagi mana shu zarra zarrasini sizga ochiqlab beradigan kitob deb bilaman. Biz Parfyumerni o'qib bo'lganimizdan keyin, filmini ko'rganimizdan keyin uyda o'zaro gaplashib turganimizda kinosini ko'rib tanqid qilib ko'rib o'tirganmiz. Xullas, bo'lmadi. Bitta sahna bor. Oxirida hamma mast bo'lib qoladigan. O'sha hid yuqtirilgan dastromolchasini qissa odamlar qalqib tushadi-ku. Harakatiga mutanosib bo'lib boshqa o'sha joylar yaxshi topilganda oshib ketibdi mana shu joy. O'zaro gaplashamiz endi. Nimaga? Chunki individlar bo'ladi, shaxslar bo'ladi. Mana shu tudan ichida shu dastromolni o'sha topilgan hidni ifor ta'siriga tushmaydigan shaxs bo'lishi kerak edi. 5-6 ta odam qalqimasligi kerak edi. Degan e'tiroz bo'ldi. Shu paytda qani Rossiyada saylovlar bo'lgan, Medvedev bilan Putin birga chiqishyapti, saylovni yutib borishgan, adashmasam Medvedev o'tgan yili bo'lgan bo'lsa kerak. Ishonasizmi? Har bir harakatiga odamlar to'lqinlanib qalqib ketyapti-da. Ketdi mana. Qani shaxs? Yo, shaxslar bor. Lekin u falajlab tashlash, tasavvur boshqa qilish va bu yoqda hid bo'lsa, bu yoqda g'oya. Bizani hammamizni biriktiradigan shaxslargacha o'sha holdan toydiradigan g'oyalar bor. Buni ham hozir mana urush bo'lgandan keyin, butun fojia bo'lib ketgandan keyin sekin ko'rsatishni boshlashdi-ku, ildizini. Bu ana yillar davomida uy birdan buzilmaganda, bitta g'isht ko'chgan oldin, keyin suvog'i ko'chgan, keyin deylik qaysidir ustun dars ketgan, shunaqa bo'lib ketgan va shu jarayonni sizga ko'rsatib beradi Parfyumer. Va siz jamiyatshunoslik nuqtai nazaridan Mark Avreliy ham shunaqa, yoki nima ham Gassudan ham shunaqa, yoki hukmdor yoki jang haqida kitob bordi Xitoy. Urush san'ati emas, iskustvo vayna. Bular hammasi shunaqa kitoblar. Siz qanchalik ola bilasiz? Va endi kimgadir siz nimani ifor o'sha parfyumer tavsiya qilsangiz, u bu ma'noni sug'urib ola oladimi yurdan yo'qmi? Yoki Laylo va Majnundan yoki nimadan o'sha Kung Fu Panda Sletikda o'zini ko'rganda Simurg o'zi ekanligini, aslida Xudoni tanish uchun o'zini tanish kerakligi bo'lgan xulosaga kela oladimi yo'qmi, yoki biz hammamiz birlashib vatanmiz degan xulosaga keladimi? U chiroyli xulosa va haqli xulosa. Matn shu xulosani ko'taradi. Adabiyotning go'zalligi ham shuda. Uchalamiz bitta asardan uch xil xulosaga ega bo'lishimiz mumkin, qachonki asar zo'r bo'lsa. Lekin sotsialistik realizm ruhida yozilgan Tinch don kitobidan bitta xulosaga kelamiz. Uni ham ya'ni izm sifatida o'zini yashashga haqqi bor, boshqa bor, lekin umuman olganda adabiyotda ham monofon va polifon adabiyotga bo'lishadi. Polifonistik adabiyot, monofon adabiyot. Polifonistik adabiyotda ko'p qatlamli, serqatlamli, tub ma'nosi, botiniy ma'nosi bo'lgan, yuzaki, zohiriy va botiniy ichiga yashirilgan ma'nosi bo'lgan adabiyot nuqtai nazaridan ham Sadi akani o'tgan hafta bir hazil chiqqan, nima istoriya qo'yganlar, chiroyli tam quyoshli ko'cha, C1, hamma yoq tinch, ana yashillik bo'yapti. Sadi akaga qarab, yevropeyskaya jizn yasa. Hozir biz suhbat ham shunaqa bo'lyapti. Sadi aka qaraqadir. Ya, aytgancha mana Quvanch aka shunga o'xshash savol berdi. Men masalan, mana aytdingiz-ku, aniq bir kitoblarni ro'yxatini tavsiya qilish yomon ko'raman dedingiz, lekin mana masalan olaylik, yosh bola 16-17 yosh, shunchaki mana
jamiyatni dostojni член общества nima bo'ladi o'zbek tilida? Jamiyatni munosib a'zosi bo'lishi uchun masalan qanaqadir kitoblarni tavsiya qilsak bo'ladi-ku baribir. Masalan, aytishadiki, Nietzsche'ni Zaratustra kitobini 16 yoshda o'qish xavfli deyishadi. Zaratustra xolos. Ha. Lekin men shu maktabni bitirayotgan paytimda o'qigan harakat qilganman, tili juda ham qiyin bo'lgan. Lekin masalan, shunchaki o'sha sverxchelovek haqida g'oyani tushunganman, undan nima qandaydir chuqurroq yoki zarar yetkazadigan g'oya ko'rmaganman-da. Masalan, men o'shani tavsiya qilib ko'rgan bo'lardim va undan tashqari mana davlat qanaqa qurilishi va masalan, propagandani nima deydi, haqiqatdan ajratib turish uchun masalan, yordam berish mumkin bo'lgan Makiavelin Gosudar kitobini masalan tavsiya qilib ko'rsak, yoshligi 16 yoshli bo'lgan. Ha, 16 yoshli, 16 yoshdan keyinroq mana endi haligi haqiqat va jamiyat va dunyo qanaqa ekanligini ochiq ko'z bilan tushunib kelayotgan shaxs mustaqil hayotga qadam qo'yish boshlangan davrdagi shunaqa odamga mana shulardan tashqari nimani tavsiya qilsak bo'ladi? Buni qarang. Bemalol hazm qiladigan va mazza qilib ma'no chiqara oladigan gulli yerning sayohatlarini tavsiya qilsangiz bo'ladi. Qayta o'qish bo'ladi maktabda o'rganganda. Shu kitobni agar ma'nosini chaqib o'qisangiz, kattalar uchun kitob aslida. Lekin bolalar bemalol o'qisa bo'ladi degan kitob. Hozir aytgan biz aytgan mazaxchini o'ldirish Amerikada majburiy adabiyotlar ro'yxatiga kiritilgan. Uni bemalol o'qisa bo'ladi. U yerdan siz u faqat ana o'sha qora tanlilar muammosi emas. Kitobda ko'pchilik shu ma'noga yetib kelib to'xtab qoladi. Chuqurroqqa kirsangiz juda ham yani qo'shnisi bor ana maxluq. Xullas, ismlar bilan muammo bor eslab qolish bilan. Ko'ringanda emasda odamlarning shakli aldamchi aslida ular o'sha hamma qushlarning ovozini takrorlab yurgan mazaxchida beozor bo'lishi mumkin. Shakliga aldanib qolma. Gulliverning sayohatlarida misol Gulliver ulkan odamlar mamlakatida bo'larmidi? Tuxumni chaqishda. Yo'q, kichkinaliklarda. Kichkinaliklarda bo'ladi. Tuxumni bunaqa chaqasanmi? Bu tikkasiga chaqasanmi? Eniga chaqasanmi? Parlamentdagi bahs bo'ladi bu. Deb shuni ortidan urush chiqib ketadi. Ikkita bir davlat bir-biridan urush qo'yadi. Shu yerda misol olam umuman davlatlarning siyosati va siyosatdagi ilgari surilayotgan g'oyalarni qanchalik hayotiy emas, muhim emas. Bu narsalarni o'rgansa bo'ladi. Tom Sawyerning sayohatlarini Mark Twain qat'iy tavsiya qilish mumkin. O'sha kichkina shahzodani hamma tavsiya qiladigan qilish mumkin. Ular mazza qilishadi. Xullas, endi agar biz sal tilimizni o'zgartiradigan bo'lsak, hozir suhbat tilimizni o'zgartirsak, bo'lsak, biz sal ana balandroq materiyaga chiqib qoldik deganlashadi. Bolaga shunaqa qilish kerak, ikki kitobdan bezmasin. Ham mazza qilsin, ham ma'nosini tushunsin va siz u bilan birga o'qib, unga o'sha ma'nolarga qaysidir yangi qatlamlarga kirib borishiga sababchi bo'lishingiz kerak. Birga o'qib, bola bilan uning xulosalarini gaplashish kerak, birga o'tirib bahslashishingiz kerak. Bu ma'noni topdim, yo'q, men bu ma'no ham bor, bunga e'tibor bermadingizmi? Istalgan strategiya kompyuterdagi o'yindan ko'ra zavqliroq bo'ladi. Deylik, kichkina shahzodani ma'nolari haqida bahslash yoki Gulliverning sayohatlariga yashiringan ma'nolar haqida bahslashish. U ham qaysi gormonlar ishlab chiqariladi, uni mutaxassislar berishar. Cheksiz baxt tuyadi odam yangi narsani kashf qilishdan. Menda bir tanishim bor edi, kattaroq aka, farzandlari bor, endi maktabga chiqishni boshlagan. Men akaga bal kulgili eshitdilar, Vinland Saga degan anime bor, anime tavsiya qilganman. Aka o'zi ko'rdilar, yoqdi juda ham, mazza qilindi. Keyin u balki qiziqtirmada bo'lib, vikinglar bo'lgan tarixda. Vikinglar bor, o'sha Angliyaga yurish payti bo'layotgan davr va bitta viking Thorfinn laqabli yigit bo'ladi. Boshida qonga beriladi, qasos orishni istaydi, hamma prinsiplarga tupuradi, eng yaxshilikni unutadi, dunyo men dunyoga kelib nima yaxshilik ko'rdim deb qolganlarga azob berishni boshlaydi va vaqt o'tib
shunday oxiri hikoyamaga boradiki, viking bu vikinglar olamida u zo'rvonlikdan voz kechishni xohlaydi. Ya'ni ну menimcha vikinglar olamida zo'rvonliksiz yashashda iloji yo'q edi. Tinchlikni his qilib qoladi, sevgini his qilib qoladi, do'stlikni his qilib qoladi. Va mana shu do'stlariga, sevgan odamlariga o'lim, urush azoblari tushgandan keyin urush va ma'nosiz urush, masalan, ularda o'lib ketish bu juda ham g'ururli narsa bo'lgan-ku, Valgallaga tushib qolish. Shu ma'nosiz urush, urushi hayot ma'nosi sifatida ko'tarib yurish umuman haligi azobli, nima deydi, ужасающий. Dahshatga soladigan. Dahshatga soladigan narsa ekanligini tushunib qoladi va mana shu butun anime mobaynida ko'rsatiladi. Qanchalik dahshatli holatga, qanchalik o'sha u sevgan odamlar o'lib ketayotganligidan afsuslanayotganligi ko'rsatiladi va men ham shu animeni to'liq ko'rganman. Quvonch, masalan, o'ylaymanki, aytmoqchi bo'lgan narsasi hozirgi paytda kitoblardan ko'ra mana shunaqa narsalar ham, masalan, aytayotgan narsam tarbiyalab beradi. Shu aka o'zi ko'rdi tam 40 ga qalash bo'lgan odam. Keyin aytdi, farzandim bilan ko'rishni boshladim dedi. Saytasan, sen endorfin beradi, o'sha qanaqadir gormon ishlab chiqarar deb. Farzandim bilan ko'rgan, farzandini maktabga chiqayotgan odam savol berishni boshlaganda, "Ma bu qul nima degani?" deb savol beryapti deganda, u aytadi, "Tushuntirayman" deyapti keyin. Viking kim, urush nima, ma bu Angliyada u aytayotgan narsasi men xurzon xursand bo'lganim ham birga xotiralar paydo bo'lishi, ya'ni farzand bilan qanaqadir muloqot paydo bo'lishi. Masalan, biz boshqa podkastda Sardorak Babayev san'atshunos aytib o'tgandi. Masalan, men hech qachon borib, bolalar o'tqani so'raydi-chi, bolangizga kitob o'qish qana o'rgatdingiz, nima qildingiz, pul berdingizmi, urdingizmi? Ayta, men hech qachon mana bolamga borib, mana o'g'lim bu, bilmadim, Fyodor Dostoyevskiyni o'qisang, mana bunaqa bo'lasan, o'qimasang seni kaltaklayman, bunaqa gaplar qilmaganman. Masalan, o'g'lim nimani ko'radi? Deyapti, "Ishdan kelaman." Kechqurun qarasa, kitob javon bor, kitoblar turibdi. Kitob javonni ko'radi birinchi o'rinda deyapti. Keyin men borib, ishdan keyin borib, prosta kitob ochib o'qiyotganimni ko'radi deyapti. Uni hech kim majburiyatga, u ham qiziqadi keyin. Nimaga men meni dunyoga keltirgan odam, dadam kitob o'qib o'tiribdi deydi. Juda ko'pchilikni shu masalani ko'tarish xohlardim, ya'ni farqi yo'q. Kitob o'qoq, kitob bo'lsin, xoq kino bo'lsin, xoq multfilm bo'lsin, qanaqa deb shunchaki o'yin bo'lsin, birgalikda nimadir qilish va mehr uyg'otib boradi. Ayniqsa akalarim bilan kitob o'qiganini eslaymanda, masalan, savdotasi qissalarini o'qigandik, bizga qiziq gaplashishni o'zi qiziq bo'lgan. Biz tushunmaymiz, maktab bola, mavzuni tushunmaymiz, lekin onangiz, otangiz, masalan, undan balki g'alati ishlar, shaytanatni butun oila bo'lib o'qigandik, Tohir Malik asarini, odamlik mulkini ham keyin o'qigandik. Prosta xotira bo'lib qolgan mana shu qanaqadir butun umrimni hech qachon esimdan chiqarmagan narsa sifatida, ya'ni ota-ona bilan qilingan qanaqadir kitob, ish birga bo'lgan narsa va bolaga tushuncha beradigan kitoblar juda ham ko'p. Birga o'qib, o'zingizga ham qiziq bo'ladi, ya'ni nafaqat qo'shimcha sifatda, masalan, boshqacha sxemasi ham bor. Masalan, mening yoshligimda bizam ko'rayotganligi tavsiya, agarda yosh bola o'stirayotgan bo'lsa va kitobga sevgini tarbiyalamoqchi bo'lsa, bolada biz mandan qanaqa qilishgan. Tsumda, bu juda ham sodda misol. Tsumda o'sha men kichkinaligimda Tsumma yonida haligi jurnallar sotishar edi. O'shalarning eng tagida komikslar sotilar edi. Yosh bolalarning komikslari, Tom & Jerry, Utiny Story va ozgina Marvel komikslari sotilar edi. O'shani yoshligimda hali o'qishni bilmagan paytimda onam olib berardilar va shu siz aytganingizdek, men bilan yotib, menga mana shu narsalarni o'qib berardilar. Keyin sekin-sekin o'qish o'rgangandan keyin o'zim shu komikslarni boshdan o'qishni boshlaganman. Va sodda narsadan boshlangani uchun mana shu mexanizmni menga o'rgatib qo'yishgan o'qishni. Va to'g'ri, mana shu nima deydi, xotira qolgandan keyin, butun xotira hech qachon esdan chiqmaydi. Xotira qolgandan keyin men ham rostdan o'qiyotganimda mana shu hissiyotni, o'qish hissiyotini yoqtirib qolganman va shu deb kattaroq kitoblarni keyin o'qishni boshlaganman. Qumsashan paydo bo'ladi, o'sha narsani eslash harakat qilasan. Kichkina paytim dadam yoki oyim yonida o'tirib kitob o'qiganman, shu taqa narsa. Hozir sizlar gapiryapsizlar, birinchidan zavq beryapti bu menga. Jonli misollar, jonli nimalar juda zo'r. Hozir nimasini eslolmayman, vaqt ikki xil harakatlanadi. Bittasi sizni kesib o'tib ketadi, ya'ni vaqt sizni sqoz deydi-ku, siz orqali o'tib ketadi.
ikkinchi harakat, vaqt ikkinchi harakat, siz vaqtni ustidan o'tib ketasiz. Ya'ni hayotingiz, yashadim degan xotiralaringiz aslida o'sha siz tasarruf qilgan vaqtingiz. Bu o'shaning o'zi. Siz bolangiz bilan kitob o'qidingiz, sizda shirin xotira qoldi, siz yashadingiz. Telefonga termilyapsiz, deydi kimnidir otasiz, o'ldirasiz, hech qanaqa nima bermaydigan narsa. Siz vaqt sizni kesib o'tib yotibdi, parchalab, maydalab, boshqa qilib. Xuddi shu narsa hozir qanchalik to'g'ri yetkazib bera oldim fikrimni bilmadim, lekin xuddi shu narsa. Keyin o'zi adabiyot missiyalaridan bittasi, man ko'rmaganman animeni, afsuski. Lekin adabiyot missiyasi odamni yana ham ko'proq odamga aylantirish, insoniylikni tarbiyasi. Nietzsche qanaqa bo'lganini bilasizlar. Nietzsche to'g'riroq o'limiga sabab bo'lgan hodisani bilasizlar. Izvosh kuchir otni kaltaklayotgan paytda Nietzsche kelib otni quchoqlab aqldan ozib qoladi va shuni natijasida o'ladi. Endi ot chekayotgan iztirobga hamdard bo'lish va otga shunaqa hamdardlik bildirib otni quchib shundan aqldan ozib qolish, bu insoniylikni o'ylaymanki o'sha kamolatga eng yaqin nuqtalardan bittasi. Biz odamga rahm shafqat ko'rsatmaymiz, empatiya. U umuman qanaqadir tuman noma'lum g'oyalar uchun qardosh xalqlar bir birini qirayotdi, ko'ryotimiz. Bola o'ladi har kuni, har kuni nechtadir bola o'ladi. So'rasangiz tagini borku, tuxum bunaqa kesilishi kerakmi, bunaqa kesilishi kerakmi degan masala kelib chiqadi. Soddalashtirsangizda, agar shular necha daqiqa tarbiya topgan bo'lganda yoki o'sha yo'nalishda tarbiya topgan bo'lganda odamni o'ldirib bo'lmaydi. Shu xulosaga kelgan bo'lganda odamni kamsitib bo'lmaydi. Rangi uchun, sandan biroz farq qilganligi uchun, nimasi uchun bo'lsa ham farq bo'lmaydi. Suvarakka aylanib qolgan akam, akam o'sha evrilishchi sujetiga qaytadigan bo'lsak, u shakli o'zgardi xolos, mohiyatan hali ham o'sha odam, hali ham o'sha akam, hali ham qarindoshim va hokazo va hokazo. Mani kitob nima uchun kerak, mani adabiyot nima uchun kerak, mani hech qachon video resurslar bizaga berolmaydigan kitobni ustunligi nimadan iborat, adabiyot ustunligi nimadan iborat? Siz millionlab talqin bitta kitob ustida hozir biz faqat mana shu evrilish ustida o'tirib bahslashishimiz mumkin, turli talqinlarni chiqazaveramiz. Yoki o'sha parfyumer deylik, yo'q, siz qayoqdan topdingiz, unda mana bu ma'no bor, siz o'zingiz versiyangizni, man o'zim versiyam aytdim. Lekin kinosi haqida unaqa deya olmaysiz. Kinosi haqida bitta rejissyor talqini borda, biz rejissyor bilan borib bahslashishimiz kerak. Nima qilishingiz, rejissyor o'zini talqinini sizga aytgan, uni talqinini talqinlari ham qiziq, lekin asarchalik emas. Hozir sizdan ham talqin eshitishimiz kerak bo'ladi. Internet bitta mashhurman bor, balki ko'zim tushgandir, rusmanmi stadiya kelsam ko'rgandirsiz. Fransuz, ingliz g'urur, ingliz adabiyoti deydi, g'urur uchun o'laman deydi. Fransuz adabiyoti sevgi uchun o'laman deydi. Keyin rus adabiyoti prosto o'laman deydi, shunchaki o'laman deydi. Shu yerda savol, o'zbek adabiyoti mana bu shuni ketma-ket qanday davom etadi, qanaqa tafsir degan bo'lardingiz? Xo'p, o'zbek adabiyoti o'lsammikan, yo'qmisan, yo'qmikan, o'zi umuman o'lish kerakmi, yo'qmi, odam o'lmasdan ham qolishi mumkin mana shunaqa. Ya'ni o'zbek adabiyoti hali bitta shaklini, qiyofasini topib ulgurmadi. Juda umidvor o'zgarishlar bor. Oxirgi shakllanib kelayotgan avlodlar, oxirgi mana shu o'zbek adabiyotida bo'layotgan jarayonlar shaxsan menga juda katta umidlar beryapti. Bir paytlar bitta maqola yozgan edim. Bu maqolani yozishimga sabab bizda aruz vazni bo'lgan-ku, she'rlar aruz vaznida yozilgan. Keyin 1900-yillarda birdan barmoq vazniga o'tib ketilgan. Bittada o'tib, hamma o'tib ketgan deyar, ko'pchilik o'tib ketgan. Misol uchun Hamza Hakimzoda Niyoziyni aruzda yozgan narsalari bor, keyin to'xtagan, keyin barmoqqa o'tib ketgan. Bu boshqa shoirlarda ham shunaqa. Buni sababi nima bo'lgan deb bosh qotirganman-da, keyin o'ylab qolganman, ma'no o'zgargan. Matn tashiyotgan ma'no, yozuvchi shoir yetkazmoqchi bo'lgan, o'zini auditoriyasiga, o'quvchilarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'no o'zgargan va bu shakllar o'zgarishini talab qilgan deb degan xulosaga kelganman. Keyin yana chuqurlashib o'ylay boshlaganman, to'xta, xo'p, demak vazn, she'riyatda vazni bu ma'noni shakllaridan birimi
biz o'sha qarab ham sekin yani bunda mana bunaqa gap deb faqat shaklni o'zida unda yana qanaqa shakllar bor desam g'alati to'xtamga kelib qolganman. Davrlar bo'yicha bunda nima qilib chiqsangiz, tasniflab chiqsangiz, she'riyat o'zgargan sari odamlarning qiyofasi o'zgarib borgan shoirlarni. Misol uchun 30-chi yillarning shoirlariga qarasangiz, o'sha do'ppi yakdek umuman ham odamlar shunaqa kiyingan-ku, kiyingan, lekin o'sha paytda o'zida bitta sakrash bo'lganda birdan hammasi galstukli xuddi davlat odamlariga o'xshab kiyinishni boshlagan. Abdulla Oripov yutug'i va Abdulla Oripovlarning davrini nimasi divonavorlik, ruh, lirikani she'riyatga qaytargan va sochlari to'zg'ib sekin bu qiyofa paydo bo'lgan. Keyin 70-chi yillar avlodi kirib kelgan. 70-chi yillar avlodi jangchi bo'lgan. U mana shu 70-chi yillar avlodini tushgan rasmlarini ko'rsangiz, jurnal gazeta jurnalida hammasi u qanaqadir nimaga kirgan, o'rusida noldiroq Mayakovskiylar bo'lardi-ku, keyin mana shu Vadinsenskiylarni qarasangiz, jangovarlik, yovqirlik bor. Chunki she'riyatda shu narsa bor. She'riyatda isyon boshlangan. O'sha bu ozodlik harakatlari sekin yetilib kelishni boshlagan va 80-chi yillarda bu davom etdi, 70-80-chi yillar. 90-chi yillar avlodiga kelganda, 90-chi yillar avlodi bilan tamom bo'lganda o'shanda bir g'alati holat bo'lib qoldi. Shoirlar o'sha paytda oqshim oq ko'ylak kiyib mundoq o'sgan daraxtni ichida qo'lida bitta novda yoki gul ko'tarib she'r o'qiydigan bo'lib qoldida. Hazilan chiqib ketgan shoirlikning nechinchi belgisi deydilar, undaqa daraxtlar olib rasmga tushasiz. Yo'q, nimaga? O'shanda aytganman, chunki she'riyatni mazmuni shunaqa. O'sha payt she'rlarga qarasangiz, o'ldim, kuydim, qotdim, ijtimoiylik umuman yo'q. 70-chi yillar she'riyati, ayniqsa 80-chi yillar she'riyati ijtimoiy she'riyat. Qarasangiz o'sha bu jamiyatga xitoblar, milliy o'zlikni tanish, shunaqa nimalar bor. Va shu talab qilgan ijodkorni tashqi ko'rinishini ham. 90-chi yillarda g'irtmos, o'sha daraxtlarning soyasida majnuntol tagida novda ushlab turgan sal, to'g'risini aytsam erkakka muncha o'xshamaydigan shoirni qiyofasi 90-chi yillar she'riyatining qiyofasi edi butunlay. Qiziq. Juda qiziq kuzatish bo'lgan, lekin hozir shu o'zgardi. Hozir o'zgardi. Hozir o'zgardi. Hozir she'riyatda boshqa narsalar, ham ijtimoiylik paydo bo'lishni boshladi va hokazo narsalar paydo bo'lishni boshladi. Ya'ni o'zini shaklini izlayotgan, men bitta qilib o'zbek adabiyoti faqat 20-chi asr ma'nosida ham falon adabiyot, falon shakldagi adabiyot deb ta'rif bera olmagan bo'lardim. Menimcha hech kim ham bera olmaydi. O'zini shaklini izlayotgan adabiyot va o'zbek adabiyoti qatorida juda ko'p adabiyotlar. Endi rus adabiyoti ham, fransuz adabiyoti ham, ingliz adabiyoti ham bular juda ulug' buyuk adabiyotlar, ular o'zini uzoq yillik nimasiga bor imzosini topib ulgurgan. Aytgancha yangi to'y eslab o'tdingiz, yaxshi eslab o'tdingiz, mingta kitob loyihasi qanday ketyapti sizga? O'z qanday boshlandi, qanday qancha yillik menimcha mehnat edi? Firuz aka ham bir gapirib yurardingiz Musad aka, nomimizda o'sha mingta kitob loyihasi haqida, ya'ni o'zbek tilida bo'lishi kerak bo'lgan, men shart bo'lgan mingta kitob degan loyiha. Bu biroz farqliroq. Yoshlar ishlari agentligini tashabbusi bilan davlat homiyligini ostida amalga oshirilayotgan loyiha. Buni asosi Qozog'istonda 100 kitob degan bitta loyiha bor edi. O'shandan kelib chiqqan, biz o'sha jarayonni boshidan ishtirok etib kelardim. Shu loyihani xohlaganmiz, O'zbekistonga ko'chirishi va O'zbekistonda ham o'sha amalga oshirishi. U loyiha doirasida o'sha akademik manbalar, darsliklar, turli gumanitar sohalarni eng ilg'or, eng oxirgi darsliklarni o'zbek tiliga tarjima qilish. Sochan adabiyotshunoslik haqida Oxfordda yoki Yelda yoki Garvardda, bilmayman adabiyot qaysi universitetda zo'r o'qitiladi, o'sha universitetni darsligini tarjima qilish va hozirgi suhbatimiz doirasi ham ancha kengayib ketgan bo'lardi o'sha darslik o'zbek tilida chiqqanda, chop etilganda va biz undan foydalanganimizda bo'lardi. Keyin o'zgardi, o'sha transformatsiyalar bo'lib bu shaklga keldi, ming kitob shakliga keldi. Ilmiy ham, ilmiy ommabop ham, bolalar adabiyoti ham, badiiy adabiyot ham bo'lishi kerak. Yil-yil amalga oshiriladi. Bu yil birinchi bosqichda, adashmasam endi men chetdan xabardor odam sifatida, 50 ta kitob chiqadi va deyarli hammasi ilmiy ommabop adabiyotlar. Misol
akademik nashr ishtirok etyapti. Deylik, Oxford universitetini qisqacha kirishlari bor. Ko'pchilik biladi, ko'pchilik xabari bor. Misol brief history kichkina short introduction degan nima bor, kichkina bo'lmoq. U misol uchun deylik, sotsiologiya qisqacha kirish, sotsiologiya faniga falsafa, falsafa faniga qisqacha kirish, banking, bank sohasi qisqacha kirish. Shu kitoblardan bir qanchasi. Seriya o'zi juda katta seriya. Da, juda katta seriya. Shundan bir adashmasam 20 dan oshig'i tarjima qilinyapti. Boshqa yaxshi kitoblar ham bor. Misol uchun Adib Xolidning yana bitta kitobi, Jadidizm haqidagi kitobi tarjima qilinyapti. Mualliflik huquqlari hammasi agentlik tomonidan olinadi. Nashriyotlar o'sha tarjima qilib, tahrir qilib, kitobni nashrga tayyorlab beradi. Juda ham xursand bu sizga arziydigan loyiha bo'lyapti. Yaxshi loyiha, xursand. Bu bunaqa loyihalar misol bir qancha deylik, Turkiya adabiyotidan eng yaxshi, Turkiya adabiyotidan eng yaxshi 100 kitob loyihasi bo'ldi. Rus adabiyotidan eng yaxshi 100 kitob loyihasi bo'ldi, chiqdi. Biz umuman ishtirok etmadik, to'g'risi kitoblarni o'zini bir joydan xarid qilish imkoniyati ham bo'lmadi, men o'zim ko'rmadim, lekin shunaqa davlat aralashib yaxshi xayrli ishlar bor. Sanjar aka, mana oldinroq missiya haqida gapirdingiz, missiya haqida gap ketdi. Siz haqingizda gapirsak, mana masalan hech qachon chop etmoq, qaysi mavzuda kitoblarni hech qachon chop etmaysiz va prinsip debmi yoki masalan qandaydir mexanizmlar debmi? Chop etishga ruxsat bermaydigan. Yo, o'zingiz prinsiplaringiz bor. Misol uchun, shaxs sifatida shakllanib bo'lgan odam deb hisoblayman o'zimni. Noshir sifatida o'sha o'zimga yot bo'lgan narsalarni hech qachon chop etmasdim deb o'ylayman. Lekin shu doira ancha keng bo'lsa kerak, chop etiladigan doira deb o'ylayman. Bu o'sha ochiq yovuzlikka targ'ib, fahshga targ'ib, buzuqchilikka targ'ib, turli buzuq g'oyalarga, umum insoniy qadriyatlarga ters bo'lgan kitoblar, uning kitoblari juda ko'p chiqazmagan bo'lardik. Bu bilan ko'pchilik bilan ham fikr yakdil bo'lishimiz mumkin. Ko'pchilik ham shunaqa deyishi mumkin. Farq qiladigan narsa, misol o'sha saviya ma'nosida ma'lum bir chorchop deymiz, plankadan pastga tushgan kitoblarni ham biz hech qachon chop etishga rozi bo'lmaymiz. Misol uchun shu turk adabiyotidan tarjimalar bo'lsin, boshqa adabiyotlardan tarjimalar bo'lsin. Chunki bu ham yana bir takror bo'ladi. O'zimcha endi kerakli gap deyman, kerakli gap takrorni zarari yo'q. Yomon kitoblar aslida xavfli emas deb aytib kelaman. Chunki yomon kitobni belgilari aniq bo'ladi. Siz aytasiz, bu kitobni o'qima, falon-falon jihati bor. Ertaga shavinist bo'lib qolasan. Ertaga misol uchun millatchi bo'lib qolasan, ertaga irqchi bo'lib qolasan, bu kitobni o'qima deb ajratib tashlashadi. Saviyasiz kitoblar xavfli. Saviyasiz kitobni belgisi qat'iy, bunaqa belgisi yo'qda falon bo'lib qoladi, piston bo'lib qoladi. Go'yoki yaxshilikka chorlaydigan, lekin u deb siqa saviyasi bo'ladi. U siz didingizni o'ldirib boraveradi. 20 ta o'sha turk romani o'qigan o'quvchi boshqa adabiyotni qabul qilish qiyin bo'lib qoladi. Buni uchun ichidan o'zi o'sha eng yuqorida turgan go'yoki didaktika darajasidagi ma'nolarni topadi. Misol Ilchin Safarli degan yozuvchi bor. Bittasi o'qiyotgan ekan, juda yaxshi ko'rib o'qiyapman dedi. Nimaga o'qiysan dedim. Nimaga bu umr qayf, nimaga o'qiysan buni desam, ichida shunaqa aforizmlar ko'rmaga. O'zi aforizm to'qish juda oson-da. Ano nimalar chiqib ketdi, info lo'lilar chiqib ketgan paytda ko'rdingiz-ku, har bitta aforizm ham yo'q desangiz ham bo'ladi, har bitta gapini aforizm qilib. Hayot qo'yib yuborishdan boshlanadi. Bunaqa gaplar ko'p. Bu dunyoda g'oliblargina yengib chiqadi degan. U bunday qarasangiz to'g'ri ma'noli bo'laveradi. O'zbeklarda ham bor hozir, bir oyda bir marta bo'lmasa ham, har qilda bir yilda 2-3 ta aforizm yozgan odamlar murojaat qiladi. Mana aforizmlar to'plami bor. Aforizmni to'plami kim o'qiydi? Yo'q, uni o'zini nimalari bor, misol aforizm o'zini ustalari bor, Lara Shuko degan nimalar bor, aforizm yozgan odamlar bor. Endi nima, misol o'sha pigmi nasihatlari ham bundoq qarasangiz aforizmlarni to'plamidan iborat. Endi nimadan ham, asarlardan olingan
Mana bunaqa tarafdan qaraydigan bo'lsak, sifatli kitobni mana masalan saviyali masalan tarjima qilingan taraflama ham sifatli kitobda qanaqa 5 ta element bo'lishi kerak, ya'ni uni sifatli ekanligini belgilab turadigan. Balki undan ko'proqdir, balki ham. Balki, ha. Sifatli asar emas, sifatli kitobmi? Bu chunki kitob уже boshqacharoq narsa, uni boshqacha belgilari bor. Asar deb ko'raylik, unchiga kitob uni texnik tomonini ham o'zgartiradi. Xo'p, u juda qiyin. Uni hozir nimadir deb aytish qiyin. Chunki bu individual misol Dostoyevskiyni juda yomon ko'radigan odamlarni bilaman va adabiyot Dostoyevskiydan iborat deb biladigan odamlarni ham bilaman, chunki dunyo adabiyotiga ta'sir jihatdan Dostoyevskiyga teng yozuvchi yo'q. Hamma mamlakatlarga o'xshab, hozir Aktugavani aytdik, boshqa adabiyotlarda ham Dostoyevskiyning ta'sirida ijod qilganlar juda ko'p. Ba'zida jig'ingizga tegadigan bo'ladi. Hozir ezguvor bo'lish kerak, yaxshi g'oyalarni oldinga surish kerak deydigan bo'lsangiz, ba'zida jig'ingizga tegadigan bo'ladi. Misol uchun o'sha jang klubida sizni qitiqpatingizga tegadigan jihatlari bor. Lekin zo'r adab, yaxshi adabiyot. Misol agar siz qabul qila olsangiz va ana o'sha narsaga o'ralashib qolmasangiz, deylik, Markesni asarlari zo'r deb. Lekin kimdir sizni urib tashlaydi, kelib, uyatsiz-ku, kitob nimaga o'qiysan, o'qima uni, tushunarsiz-ku boshqa deydi. U uni shu qat'iy formulasi belgilari bo'lmasa kerak. Misol, realistik adabiyot uchun deyilsa yoki modern adabiyot uchun deyilsa yoki romantik realizm yoki hozir demak, janrga bog'liq. Ha, magik realizm deyildi. Uni o'zini nimalari bor? Misol, Moyanni o'sha mashhur bo'ldi. Shu nomi ham qo'niga eshitiladigan kitoblari bor, keyin o'sha musallas mamlakatda degan deylik, chaqaloqlarni yeydi, bir nimalar qiladi. Lekin tagiga kirib, ichiga kirsangiz, juda ham insoniy, juda ham yorug' g'oyalari bor kitoblarda. Shuning uchun uni universal qanaqadir qoidalarini aytaman. Okay. Menimcha shu savolni sizga berish yana to'g'ri bo'lgan bo'lardi. Bir ikkita tanishlarimni eshitgandim, ana adabiyot sohasida o'qiydigan, yuradigan, hozir ham shu soha bo'yicha ishlab qilayotgan Mehrobdan Chayonning original versiyasi bor va umuman boshqa narsalar haqida bizdagi tahrirlangan variantda juda ko'p joyga kesib tashlangan deyishadi. Shu haqida siz qanaqa ma'lumot bormi? Juda ko'p, men eshitganimdan beri tesib yurmaydigan gaplardan bittasida. Bunaqa narsa bilmas ekanman. Eshitmagan ekanman hech. Lekin misol tilini ishlanishi jihatdan o'tgan kunlarda Mehrobdan Chayon ham turli versiyalar bir-biridan farq qilishini bilaman. Shu birinchi versiyasini to'g'ri tabdil qilgan holda endi arab mulosda chiqqan-ku nashr qilish yaxshi bo'lardi. O'sha oxirgi chiqqanlari shunaqaroq deyishadi. Bir o'zi Qodiriyni jiddiy o'rgangan Bahodir Karim bir shunaqa niyatlarini aytgandilar. O'sha birinchi, eng birinchi o'tgan kunlardan nima qilib mulosini o'zgartirib chop etamiz degan. U gapni hech eshitmagan ekanman. Misol uchun kecha va kunduzi kunduzi bor deyishadi, bu ham qanchalik, yoki Qodiriyni oxirgi yetmagan romani bor deyishadi. Keyin u endi rostdan boshlangan roman bo'lgan, qayerdadir bor yoki yo'q. Biz Hamid Ismoilni Amtuxam degan jinlar bazmi degan kitobini chiqazganimizda shunaqa bitta versiyada o'rtaga tashlangan Hamid Ismoil arxivga nimasi bo'lgan, do'st bo'lgan, kirgan va shu romanni topgan va shu romanni u yoq bu yog'iga qo'shib jinlar bazmini tuzganda, bu Hamid Ismoilga juda katta kompliment. Chunki til rostdan shirali, u nimani Qirg'iziston o'zbeklarini shevasida yozilgan, o'sha elementlar ko'p qo'shilgan, odatda bunaqa asarlarni nima qilib ketadi. Lekin buni jiddiy adabiyot shuna Qudrat Do'stmuhammad va Baxtiyor Sabekov o'zaro suhbatda aytib, menga telefon qilishgan, shunaqa emasmi, xabaring yo'qmi deb. Biz
sizga aytgancha mana bunaqa ochiq savollardan ko'ra blitz aprosan tayyorlab qo'yuvdik. Da blitz aprosan oldim bittasini so'ramoqchi edim. Masalan, bu yil ko'p ko'rsatyaptiki, kitoblar ekranizatsiya qilinganda, o'yinlar qilinganda ularni ommalashuvi ortadi, qiziqish ham ortib boradi juda ham. Juna misolda ko'ramiz. Chanchalar tanishtirib borish uchun mashg'ulligini oshiradi-da kitobni, Harry Potter yoki masalan, Uzuklar hukmdori shu masalalarda. Men so'ramoqchi bo'lgan narsa, o'zbek adabiyotida ham siz bilan qarab turib, zo'r kino bo'lardi, zo'r serial bo'lardi, zo'r o'yin bo'lardi degan mazmun. Menimcha shaytan va chikana qolgan ko'rganmizda. Xo'p, masalan, men juda xursand bo'ldim ko'rib, bizda chiqqan, bizning muallifimiz, bizda chiqqan asar Abduqayyum Yo'ldoshev Quvon Karitsa film qilindi. Qilindimi? Ha. Va hurmatga arzigulik film bo'lgan. Bemalol ketgan vaqtingizga achinmaysiz. Men kitobda ham mazaq qo'yaman. Bir nima yo'q, misol, Dotsora degan joyi ham yo'q, unaqa. Lekin ketgan vaqtingizga achinmaysiz, bemalol ko'rish mumkin. Bemalol tavsiya qilish mumkin. Ayniqsa o'zbek, ya'ni o'zbekning dardini ichdan biladigan odamlar uchun ko'rib juda xursand bo'ldim. Xo'p, bizda chiqqan Madaminbek yoxud Qonli gullar vodiysi degan kitob bor, Baxtiyor Abdug'afur yozganlar. Serial qilish mumkin bemalol. Va juda ko'p manfaat keltirardi deb o'ylayman agar shu serial qilinganda. Birinchidan o'sha bosmachilar harakati, uni ma'nosini nima ma'no kasb etadi o'zi, qanaqa harakat edi, shunga baho berib qo'yish uchun milliy g'urur uyg'otish va hokazo va hokazo juda ko'p foydalari bor. Bemalol qilish mumkin. Zo'r kino qilish mumkin, serial qilish ham mumkin. Sovet davridan chinor shunaqa. Keyin bizda yana chiqdi bitta Sulton Sayfiddin Qutuz degan kitob. O'qish tavsiya qilaman. Sulton Sayfiddin Qutuz bu Jaloliddin Manguberdini jiyani. Mamluklar saltanati bo'lgan-ku. O'sha Mamluklar saltanatiga asos solgan, asl asos solgan odam, o'sha odam Sulton Sayfiddin Qutuz. Shu haqida roman chiqdi. Uni ham agar kino qiladigan bo'lsa, Gollivud oladigan bo'lsa, to'g'risi dahshatli kino. Mamluklar o'zi, mamluklar haqida istalgan film olinsa zo'r bo'ladi u. Okay. Va bitta savollarni bir ko'rsatgan narsa olib tipa kulishgandi, nima bu savol deb berib qolay, buni bilsin oldin. Shunchaki o'zimni doim olib yuradigan subyektiv savol bor o'zi. Faxriyor aka Rauf Parfi. Faxriyor mening do'stim. Lekin haqiqatan turadir dedik. Xo'p, Rauf Parfi deysiz. O'sha klassiklarning baxti ularning o'lib ketganligidadir degan qoidaga, formulaga solmoqchi bo'lasiz. Lekin agar tamomila xolis bo'laman desangiz, ikkalasini bitta satqda, bitta satqga qo'yib o'lchab bo'lmaydi. Faxriyor aka hali o'zining bahosini olib ulgurmagan, lekin she'riyatni mutlaq yangilagan, o'zbek she'riyatini yangilagan odamlardan bittasi. Xo'p, u yangilik yashayaptimi, boshqalarda o'zini aksini topdimi, ta'siri bormi, u alohida masala. Lekin hodisa sifatida, hodisani o'zini alohida olib qarasangiz, shunaqa o'zbek she'riyatida boshqa yo'q o'xshashi, so'z bilan boya suhbatimiz yozib olinguncha Andrey Platonov haqida, Vladimir Xlebnikov haqida gapirdik-ku. Faxriyor aka o'zbekni Vladimir Xlebnikov. Va o'zbek tili ham, o'zbek adabiyoti ham ancha qarzdor deb o'ylayman. O'sha yerdan juda ko'p o'zini resurslarini, imkoniyatlarini, oddiy izlam degan so'z. Shakli jihatdan, yasalish jihatdan to'g'ri, nima deydi? Tushadi o'zbek tilining qoidalariga, shunaqa tishlam degan so'z bor, xuddi anglam degan so'z bor, shunaqa. Va shu faxriyorlikka yaratgan, topgan, kashf qilgan so'z yashab ketdi. Bunaqa so'zlari, misollari ko'p. Endi Rauf aka, Rauf Parfi o'zbek she'riyatida. Kimdir bilmasa yoki eshitmagan bo'lsa, balki to'g'risi o'tkazgan bo'lsa, albatta ochiq o'qib ko'rishlari kerak. Rauf Parfini ayniqsa. Rauf Parfini, faxriyori ham. Xo'p, Rauf Parfini shaxsi va she'riyati birga qo'shilganda juda yuksaklikka ko'tarilib ketadi. Rauf Parfi o'zbek ziyolisini, o'zbek etalon ziyoli qanaqa bo'lishi kerak,
bo'lsa shunaqa ziyolini ramzlaridan bittasi. G'oyaga sadoqat, o'zini maslagida sobit qolish. Shu odam misolida biz hammamiz ko'ramiz. Ruf farqi borki, mana qila oldi, ko'r nima uchun boshqalar qila olmaydi deb. Uni hech kim kuchi yetmagan, hech kim ta'sir o'tkaza olmagan bu odam ta'sir o'tkazdi va yashashdi. Mana birinchi kitobini chiqarganimizda qaltirab o'tirganmiz. Karimov davrida edi u. O'sha gap bu payt har kitob bundanroq kitob chiqarsangiz qo'limizni qayirib olib ketishadimi kutib o'tirardikda. Hozir yubileylar nishonlanib chiqib yana kitoblar boshqa joylarda chiqib juda xursandmiz va juda zo'r. Shaxsiy ham nima qilinsa, targ'ib qilinsa zo'r bo'ladi. Mana jadid g'oyasiga bugun biz o'sha milliy mafkura sifatida ehtiyoj sezdik va davlat tomonidan g'oya targ'ib qilinayotgani bu g'oyaga ehtiyoj borligi. Jamiyatni ichida birlashtiradigan g'oyaga ehtiyoj borligi. Rufaka ham xuddi shu ma'noda shu xuddi shu maqsadda foydalanish mumkin deb o'ylayman. Qachondir foydalanishar. Endi qarang. Bu yerda bahs ketadi. Bir tomondan turib qizg'onasiz Rouf Parfini. Shunaqa bo'lmasligini xohlagan bo'lardingiz. Xuddi jadidlar bilan ham bunaqa bo'lmaganda yaxshi bo'lardi degan qarash bor-ku. Uni toza saqlanardi. Hozir ko'p narsa aralashib ketadi, falsifikatsiyalar bo'ladi, bir nimalar hamma jadidshunosga aylanib ketdi. Bitta ham jadid haqida kitob o'qimagan odamlar jadidshunos bo'lib ketdi. Gapidan seziladi-ku odam o'qiganmi, o'qimaganmi. Bu tomondan turib qarab qizg'onasiz, rashk qilasiz, boshqa tomondan yorug'idi-ku. Bizda bundoq qarasangiz o'sha 20-chi asrda o'zbek jamiyatini o'zini atrofida bundoq birlashtirib oladigan boshqa g'oya yo'q edi. Biz na demokratiyani bilamiz, taniymiz, g'oya deb qabul qilamiz, na liberalizmmi, na konservatizmmi, dindan o'lgidek qo'rqamiz va uni o'zimizga moslab psixolashtirishga harakat qilamiz ancha vaqtlardan beri. Nima qolyapti? Hech nima yo'q. Shuning uchun jadidlarga murojaat qildik, yangisini yaratishga Karimov davrida rosa harakat qildik, milliy mafkura qilib eplolmadik. Aslida yaratish ham balki mumkin edi, balki juda ham kerak. Fikr xullas paydo bo'ldi, fikr tug'ilish kerak. U endi bu ham juda katta mavzu. Shuvayt aytgancha, shu narsalarni gaplashib o'tirganimizda o'ylanib qoldim. Nega aynan o'limdan keyin, ya'ni san'atkorlar ham, mualliflar ham, yozuvchilar ham, rassomlar ham ularni asarlari ko'proq qadrlanishni boshlaydi. Endi qo'nch boshida javob berib ketdik-ku, o'lding aziz bo'ldi. Shu, nega aynan? Vaqtida qadrlash to'g'ri qilmaydi? To'g'riroq bo'ladi. Faqat misol Rouf Parfi juda ham noqulay shaxs bo'lgan. Hozir ham tirik bo'lganda qadrlanmagan bo'lardi. Chunki Rouf Parfi uchun to'g'ri so'zni aytish, haqiqatni aytish, haqiqat tomonida turish hamma narsadan ustunroq bo'lgan. Misol to'rxonali shahar markazidan kvartira olib berib, Rouf Parfini o'zgartirib qo'yish mumkin bo'lmagan. Bunaqa odamni qadrlash juda xavfli. Chunki qayerdadir sizni haqiqatda aytib qo'yish mumkin, sizga qarshi bo'lsa ham, teskari bo'lsa ham. Shuning uchun kutishadi. Hozir o'lgandan keyin nimasiz? Rouf Parfi yasash mumkin, o'zingizga qulay bo'lgan Rouf Parfini yasab olish mumkin. Bu tomoni ham bor. Va keyin balki menga qorong'u nimadir javob bordi. Rostdan shu narsa bor. Hali ertaga o'lib ketsa ko'rasizlar bu hamma. Lekin savol yaxshi-da. Juda ko'pchilik nima bo'ldi deyishlandi. Lekin yana nima tomoni? Bu butun dunyoda shunaqa, bizda shunaqa. Agar faqat bizda bo'lsa yoki bizga o'xshagan o'sha postsovet mamlakatlarda bo'lsa, unda bu bir aynishi bir tur sifatida alohida o'rganiladigan. Agar butun dunyoda shunaqa bo'ladigan bo'lsa, o'zi butun dunyoda shunaqa narsa bor-ku, aynan olamdan o'tgandan keyin qilgan ishlari qadrlanishni boshlaydi. Bahoga yuqoriroq bahoga ega bo'lishi boshlaydi, ommaga ko'proq chiqadi. Shu fenomen nega shunaqa fenomen borligini balki mana istalgan kashfiyot bu sizni idrok doirangiz yorib chiqadi. Biz tushunadiganimizdan sal teparoqda bo'ladi-da kashfiyotlar. Misol xuddi
mobil telefonlar, yani sensor yoki aqlli telefonlar shunaqa o'zgartirdi-ku. Istalgan kashfiyot shuni o'zgartiradi tasavvurimiz va biz uni tushunib qabul qila olishimizga balki vaqt ketadi. Misol, Rob Parfit tashlagan g'oyalarni endi balki juda ham yaxshi gumonga borib talqin qilamiz. Biz endi tushunib yetayotgan, endi jamiyat tayyor bo'layotgandir, odamlar tushunayotgandir deb gumon qilamiz yoki o'sha Qodir aytmoqchi bo'lgan gaplarni hammasini hozir biz o'sha bor bo'yicha his qilishga tayyor bo'lgandirmiz. Chunki aytgan paytda biz idrokimizdan baland bo'lganda. Balki, lekin bitta javob to'g'ri javob deb da'vo qilmayman. Endi blitzga o'tsak bo'ladi. Sekin blitzga o'tsak bo'ladi. Demak, bizda yozuvchi shoirlar ro'yxati bor. Nega bu blitz apros? Chunki qisqacha ta'rif, eshitishingiz bilan qisqacha ta'rif berib ketish kerak bo'ladi. Maksimal ravishda qisqa. Buning blitzda bittani o'zi odatlangan ekan-ku, o'zi zamondoshlar haqida qaraqadir qiziq kulgili gaplar aytishga, ko'p formatda ishlatishar ekan, biz ham foydalanganimiz keldi. Qop, qani iplaganimcha. Demak, Dostoyevskiy. Qop. Dunyoni qo'ng'ir rang tasviri. O'zi rassomchilikda bitta tushuncha bor. Misol uchun, Matisse suv sariqi yoki Van Gogh yashili degan narsa bor. O'sha Dostoyevskiyning o'zini qo'ng'iri bilan chizilgan dunyo. Abdulhamid Cho'lpon. Abdulhamid Cho'lpon binafsha. Binafsha senmisan? Butun o'zini hayotini shu sherda oldindan nima qilib qo'ygan? Abdulla Qodiriy. Abdulla Qodiriy poydevor. Gabriel Garcia Marquez. Gabriel Garcia Marquez mahorat usta. Abdulla Oripov. Abdulla Oripov yangi ruh. Tom ma'nodagi sheriyat boshlanish. Abdulla Qahhor. Abdulla Qahhor so'z ustasi, so'z chilangari, zargari demaylik, chilangari. O'tkir Hoshimov. O'tkir Hoshimov maishiy hayot rassomi. Anton Chexov. Anton Chexov so'z zargari. Usmon Azim. Usmon Azim hissiyotlar musavviri. Alisher Navoiy. Alisher Navoiy hamma narsa. O'rislarni Pushkin bilan hamma narsamiz deydi-ku. Shunaqa desak bo'ladi. Alisher Navoiy bilan hamma narsa. Chak Palanik. Chak Palanik kelajak klassikasi. Theodor Dreiser. Theodor Dreiser tipik klassik. Marcel Proust. Marcel Proust labirint ortiga yashiringan xazina. Rahmat ko'tkan, menga juda ham Sanjar akani javob berganlar yoqdi blitzda, chunki katta narsani qisqa ifodalab berganlari shu narsani qilishni bilganlari sezilyapti. Zo'r maza qilmas. Rahmat ko'tkan. Proust labirintlardan yurgan odam yo'qotilgan vaqt. Oxirgi bitta savol beramiz. Har doim mana bizga olimlar kelishadi, mutaxassislar kelishadi podkastimizga. Ularga, masalan, olimlarga, aniq fanlar bilan shug'ullanadiganlarga fan nima deb savol beramiz? Yoki masalan, ko'p kino sohasidan rejissyorlar kelishadi, kino nima deb savol beramiz? Bu nega bunday savol beramiz? Odamlarga masalan, mana shunchaki hali o'zini topmagan yigit yoki qiz fan nega kerak ekanligini, kino nega kerak ekanligini hali o'zi anglab yetgan bo'lmaydi. Va bu sohada mutaxassis bo'lgan odamlar shu narsani oddiy tilda qisqa qilib tushuntirib bersa, shuni fan nega kerak ekanligini, kino nega kerak ekanligini tushunib ketsa, balki o'zini topib olar. Har bir o'z tajribasidan kelib chiqib, o'zi uchun u yerda nima topgan bo'lsa, shuni aytadi-da, aytguncha. Uchun o'shanga sizga bermoqchi bo'lgan savolim, adabiyot nima? Xo'p, umuman olganda adabiyot nima degan savolga javob
mana shu butun suhbatimiz davomida bitta chiziq bo'lib ma'lum joylari takrorlanib keldi. Umuman olganda adabiyot bu tafakkur sarhadlarini kengaytirish imkoniyati. Siz kechagi insoniyat tasavvur qilishi mumkin bo'lgandan ko'proq joyni ko'ra olasiz. Ya'ni deylik, har gal yangi teleskop paydo bo'lganda koinot yangi qirralarini ko'rasiz. Adabiyot xuddi shunaqa. Adabiyot har bir yangi asar paydo bo'lganda siz o'zingizni, dunyoni ko'proq bilish imkoniyati paydo bo'ladi. Endi shaxs uchun adabiyot nima? Bitta individ uchun adabiyot nima? Siz o'zingizni tanib olishingiz uchun. Bu Xudoni tanish bilan baravar deb aytdik. Haqni topib olish bilan baravar imkoniyat. Nishini misol keltirdik. Siz yaxshiroq odam bo'lishingiz uchun, odamlar uchun yaxshiroq bo'lishingiz uchun, misol ularni yaxshi ko'rishingiz, ularga hamdard bo'la olishingiz, ular uchun qayg'urishingiz, ularga zarar yetkazmasligingiz uchun sizga vosita. Qancha kitob o'qisa odam shuncha yaxshiroq bo'ladi. Buni ham o'zining sharti bor. Boshida o'sha to'g'ri aqida, to'g'ri yo'nalishga solingan bo'lishi kerak odam. Zulmga toki xizmat qilib qolmasin. Shu nazarimda insonni yaxshilash, insonni kamolotga yetaklovchi vosita, inson kamolotga yetkizdiruvchi vosita adabiyot. Dunyoni boshqalarning ko'zi bilan ko'rishga yordam beradigan narsa va shu bilan birgalikda dunyoni tushunib nega boshqalarga zarar yetkazish mumkin ekanligi, mumkin emasligini tushunishga yordam beradigan narsa bo'lsa kerak. Bu ham. Misol, bu ham qiziq narsa. Dunyoni boshqalarning nazari bilan ya'ni chuqurroq ko'rsangiz, ko'rdingiz-ku siz o'zingizni nazaringiz bilan ko'rgan bo'ladi. Ya'ni bitta hayotda yashayotgan odam, bitta hayotda yashayotgan odam, 100 ta asar o'qigan odam, yuzlab hayotlar yashayotgan odam. Bitta hayot davomida qancha tajriba to'playsiz? 100 ta asardan shuncha ko'p tajriba. Sanjar aka, rahmat kattakon. Salomat bo'ling. Juda ham zo'r suhbat bo'ldi. Judayam maza qiladigan suhbat. Maza qildim. Boringlarga shukr. Shunaqa mundarijali kontent nima qilib ketaman. Shunaqa mundarijali, shunaqa mazmunga ega bo'lgan ko'rsatuvlar borligi, podkastlar borligi umid beradi. Rahmat kattakon. Kelganingiz uchun rahmat, ajratganingiz uchun rahmat. Yana kelajakda chaqirganimizda mehmon bo'lasiz degan umidda. Albatta. Qaysidir kitoblarni tahlilini so'rab qolishar yoki filmlarni so'rab qolishar, o'shanda markaz suhbatlari ham o'shtiramiz. Boshlik bemalol. Katta rahmat. Rahmat kattakon. Salomat bo'ling.